أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Ma'arij surasining 3-chi oyatida Alloh aytadi: Minallohi zil ma'arij. Mirojlar egasi bo'lgan Allohdandir deydi. Yana Najm surasining 18-chi oyatida Laqad ra'a min ayati robbihil kubra. Va tahqiq u kishi, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, Robbisining buyuk oyatlaridan ba'zilarini ko'rdilar deydi. Ya'ni Isro Miroj kechasida. Yana Naml surasining 8-chi oyatida Burika man finnari va man hawlaha. Olovdagi kishi va uning atrofi, olovning atrofi baraka berildi deydi. Ya'ni Musa alayhisalom To'r Sino vodiysida Shom o'lkasida Baytul Maqdis mintaqalarining atrofida o'tirganlarida u kishi turgan joy va uning atrofi baraka berilgan. Bugun 4 iyul 2023 yil Isro surasining tafsirini boshlaymiz. Surani Isro deb nomlanganligi chunki bu surada avvalgi oyatida Isro hodisasi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni Makka'dan Baytul Maqdis yerlariga olib borish zikr qilinadi. Bugun bu suradan biz faqat bir oyat sharhlaymiz. Bu oyatda asosan 3 mavzu zikr qilinadi. Yuqoridagi oyatlar bilan bunga ishora qildik. O'sha Isro Miroj hodisasi, keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga unda bir buyuk oyatlar ko'rsatilgani va o'sha Isro qildirilgan yurt Baytul Maqdis yurtlari barakotlik ekanligi, Rasululloh qayerdan chiqdilar, qayerga bordilar, nimalar qildilar, shu narsa zikr qilinadi. Bu sura Makkada nozil bo'lgan. Chunki o'zi Isro Miroj voqeasi Makkada bo'lgan, hammamiz buni eshitganmiz. Shuningdek, Ibn Mas'ud roziyallohu anhudan Imom Buxoriyda asar rivoyat qilingan, u kishi aytganlar, Banu Isroil va Kaf va Maryam suralari eski suralardan meni qadim yodlagan xazinalarimdan bo'lar deganlar. Bunda u kishi shuni Makki ekanligiga ishora qilganlar. Surani Bani Isroil degan nomi ham bor. Chunki surani avvalida va oxirida Bani Isroil qissalari zikr qilinadi. Nima uchun bu Isro surasida Bani Isroil qissalari zikr qilinadi desangiz, chunki aytdik, Isro o'sha Bani Isroilni da'vo qiladigan yerlari mana shu Falastin yerlariga bo'lgan. Ularda yahudiylar o'sha yerlarni o'ziniki deb da'vo qiladi. Shuning uchun gap ketidan gap kelgandek degandek qilib Isro ketidan Isroga borilgandagi joy, o'ki o'sha Baytul Maqdis yerlari va u yerdagi yahudiylarning ahvollari, Bani Isroil qissalari zikr qilinadi. Bu surani fazilati haqida Oysha onamizdan bir rivoyat kelgan, zaif rivoyat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu surani va Zumar surasini o'qimasdan uxlamasdilar deyilgan. Endi Fazoilul A'mol bobida ulamolar rivoyat qilishadi, bu rivoyat zaif bo'lsa ham shunga amal qilishadi. Ushbu suradan oldin yana bitta sura bor. Nahl surasi. Nahl surasini oxirgi oyatlarini o'qisak, Isro surasini avvalgi oyatlariga bog'liqligini topamiz. Nima deyiladi Nahl surasining oxirgi oyatlarida qaraylik. 127-128 oyatlarida Alloh Vasbir va masabruka illa billah va la tahzan alayhim va la taku fi dayqin mimma yamkurun innalloha ma'al ladina taqav val ladina hum muhsinun deydi. Va siz sabr qiling va sabringiz Alloh bilandir. Va ularga xafa bo'lmang va ular qilayotgan makrlardan torlikka ham tushmang. Albatta Alloh taqvo qilganlar va yaxshilik qiluvchilar bilan birgadir deydi. Bu oyatlardan tasalli ohangi sezilib turibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni yupatilinyapti. Sabr qiling, xafa bo'lmang. Alloh siz bilan birga. Ular makr qilaversin, qilaveradi makrini. Hech ko'ngli siqilmasin deb
payg'ambarimizni yupatilyap. Har qanday odam biladi ki bir odamni sabr qiling, siqilmang deyilganda, demak uni boshdan qiyin ahvollar o'tyapti. O'ynab kelib yurgan odamga borib sabr qiling, siqilmang demaysiz-ku. Bir odamga borib sabr qiling, siqilmang deyapsizmi? Demak u odam boshdan nimadir qiyinchiliklar o'tyapti. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ham Makkada boshlaridan ana shunaqa qiyinchiliklar o'tayotgandi. O'sha vaqtda Alloh azza va jalla Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Isroga olib chiqqan. Ya'ni sayrga. Xuddiki bu siqilib qolgan odamni yuring bir aylanib kelamiz, bir g'amimiz arsin degandek voqea bu. Nima bo'lib siqilganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Isro Miroj voqeasidan avval? U yillar Hadicha onamiz vafot etgan yillar bir tomondan. Bir tomondan Abu Talib Rasulullohning amakilari, himoyachilari vafot etgan. O'sha Rasulullohning himoyachilari vafot etgandan foydalanib kofirlarda ozori qattiqlashgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qattiq g'urbatni his qilgan vaqtlari. O'sha yillarda Amul Huzn deb nomlanardi. Mag'zunlik yili deb. Shu darajada Rasululloh siqilib yurganliklari uchun. Endi ana shu paytda Rasululloh bir yolg'iz bo'lib g'urbatda g'arib bo'lib yurgan paytlarida Alloh azza va jalla Rasulini bir aylantirib kelgan. Isroga olib chiqib, ko'ngillari yozilib, u kishini himmatlari yangilanib kelgan. Go'yo Alloh azza va jalla Rasuliga aytganki, sizni bu yerda hozir qadringizni bilmayotgan bo'lishsa, behurmat qilishayotgan bo'lishsa, xafa qilayotgan bo'lishsa, siz bir koinotga chiqing. Bir Baytul Maqdisga isro qiling. Butun payg'ambarlar sizni salom berib, olqishlab kutib olishini, siz ularga imom bo'lishingizni bir ko'ring. Osmonga chiqqaningizda maloyikalar har osmonni farishtalar eshigini ochib marhabo deb kutib olishiga bir qaring. Jannatni undagi bir mu'minlarga o'zingizga tayyorlab qo'yilgan ne'matlarni ko'ring. Jahannamni va unda kofirlarga tayyorlab qo'yilgan azoblarni ko'ring. Alloh huzuridagi martabangizni bir ko'ring. U martabaki hatto Jabroil men u yoqqa o'tolmayman deganlar Sidratul Muntaho olam tugallash daraxtining oldigacha borib kelganlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Butun koinot sizga salom berib qulluq qilayotganini ko'ring. O'shanda hech ham bir tur beshta yerdagi kofir sizni xafa qilayotganligiga hech ham siqilmaysiz. O'shanda ko'rasiz, kim aslida g'arib, ana u 4ta 5ta kofir aslida u podadan ayrilgan, butun borliq nizomidan chiqqan. Kim asli jamoat? Musulmon kishi aslida jamoat. Garchi u yer yuzida bitta o'zi qolib ketsa ham g'aribdek bo'lib, lekin butun koinot uning tarafida. Yer yuzida 1 million odam, 1 milliard odam kofir bo'lib ketsa ham, 1 milliard koinotdagi adad ichida hech narsa emas. Butun koinot unga qarshi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu aytganlaridek, antal jamoa walau kunta wahdak. Sen yolg'iz o'zing bo'lsang ham sen jamoatsan deganlar. U yer yuzidagi 1 millionta odam jamoat emas. Sen haqda bo'lsang, yolg'iz o'zing ham sen jamoatsan. Nimaga? Chunki butun koinot sen bilan. Alloh azza va jalla Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Isro Mirojda mana shuni ko'rsatgan. Shuning uchun aytmoqchimanki, ana shu Nahl surasining 127, 128 oyatlarda Rasulullohga sabr qiling, xafa bo'lmang, Alloh siz bilan deb, keyin undan keyingiz kelayotgan keyingi sahifadagi suraga qarang. Subhanalloh asrob yabdi. Subhanalloh Alloh mana bandasini sayr qildirib keldi deydi. Kechqurun aylantirib keldi deydi. Bu yerda men bu ikki surani nozil bo'lishi shunaqa ketma-ket bo'lgan demoqchi emasman. Qur'onda joylashish tartibini aytayapman. Suralarda tarixi ketma-ket bo'lmagan. Nahl bilan Isroniki. Lekin joylashish tartibini Alloh shunday qilib joylab qo'yganligida ham hikmat bor. Qur'on suralarining tartibi shunaqa holatga kelishligi Allohning tavfiqi bilan bo'lgan bu. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga siqilmang deb, keyin siqilgani uchun mana sizni biz aylantirib kelamiz degandek ma'no chiqib turibdi bu tartibdan. Ya'ni Nahl surasining oxiri bilan Isro surasining avvali bog'lanib ketishligidan. Endi doimgidek suraning mavzularga qaraymiz. Suraning birinchi mavzusi, birinchi oyatdan 10-chi oyatga qadar mana shu Isro hodisasi, ya'ni payg'ambarimiz sayr qildirilishlari Baytul Haromdan Baytul Maqdisga. O'sha yerda keyin bo'lgan hodisalarga qisqacha ishoralar, ya'ni keyin bunga taalluqli o'sha Bani Isroil
qissasi zikr qilinadi. Chunki Bani Isroil shu Baytul Maqdis qissa yerlarini da'vogar o'zicha ular. Bizning yerlarimiz bu deydi. İkinci mavzu 11. oyatdan 22. oyatga qadar. Bunda Allohning kavniy qonunlari zikr qilinadi, ya'ni borliqdagi nizomlari. Shar'iy qonunlari zikr qilinadi. Xuddiki borliqdagi nizomlari ishlaganda bütün borliq tartib intizomda turganidek, Allohning shar'iy nizomlarini ham qonunlarini ishlatsanglar, ana shunday dunyo intizom tartibda bo'ladi degandek ishora qilinadi. 3-chi mavzu 23. oyatdan 39. oyatga qadar go'zal xulqlar mo'min odam xulqlanishi lozim bo'lgan axloqlar zikr qilinadi. Xuddiki axloq kodeksi degandek narsa bu. 4-chi mavzu 40. oyatdan 60. oyatga qadar tavhid haqidagi shubhalar, payg'ambar haqidagi shubhalarga javob beriladi. Bahs mavzusi bu demak. 5-chi mavzu 61. oyatdan 65. oyatlarga qadar Odam alayhissalom qissasi, yaratilishlari va unda shayton kishiga sajda qilishdan bosh tortganligi zikr qilinadi. Nimaga bu yuqoridagi oyatlardan keyin zikr qilinadi desangiz, aslida bu janjal, ya'ni haq bilan botil o'rtasidagi janjal qayerdan kelib chiqqanligiga ishora qilish uchun. Odamzod bilan shaytonlar o'rtasidagi adovatdan kelib chiqqan. Kim shayton yo'lidaligini, kim odam alayhissalom haq yo'lidaligini ko'rsin uchun ana shu qissa bir tarzda qayta-qayta zikr qilinaveradi Qur'onda. 6-chi mavzu 66. oyatdan 72. oyatlarga qadar. Unda kofirlar tan olgan asoslar bilan ular tan olmaydigan asoslar ularning bo'yniga qo'yiladi. Ya'ni mana buni tan olasanmi? Ha desa, unda mana bunga nima deysan? Bu ham shunday-ku. Nimaki buni tan olasan-da, buni tan olmaysan deb. Ular e'tirof etgan joyi bilan e'tirof etmagan joyiga zarba beriladi. Bu ham bahs munozara uslublaridan, xasmimiz, raqibimizni tan olgan joyidan ushlab, tan olmagan joyiga qaratib urishimiz. 7-chi mavzu 73. oyatdan 84. oyatga qadar. Unda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga va u kishi orqali ummatiga tavsiyalar beriladi. Kerak, o'g'itlar, pandasiyatlar. 8-chi bo'lim 85. oyatdan 100. oyatga qadar unda ham shubhalar, kofirlarga ko'pincha haqqi ergashishdan chalg'itgan shubhalari unga javoblar keltiriladi. 9-chi mavzu 101. oyatdan 104. oyatga qadar Musa alayhissalom qissalari va Firavn qissasi zikr qilinadi. Bu sura yakunlanishligida surani boshiga yana qaytish uchun. Yani aytdik-ku, Isro Baytul Maqdisga bo'lgan. Baytul Maqdisga yahudiylar da'vogarlik qiladi. Shuning uchun surani avvalida ham va oxiridan ozroq avval ham shu Baytul Maqdisdagi yashayotgan yahudiylarga ibrat qilib Musa alayhissalom va Firavn qissalari zikr qilinadi. Keyin 10-chi mavzu 105. oyatdan 110. oyatga qadar oxirgi mavzu bu. Unda Qur'on haqligi, har qanday o'tgan diyonat ahllaridan ahli ilm bo'lganlari uni tan olishi, unga haqligiga guvohlik berishligi mavzular bilan yakunlanadi. Oxiri tavhid, hamd, takbir bilan xotima qilinadi sura. Suraning yana xususiyatlaridan biri surada tasbih ko'p keladi. Masalan, 1-chi oyatida subhanada tasbih bilan boshlanib turibdi sura. 44-chi oyatlarida ham Subhanahu tusabbihu degan zikrlar keladi. Bu ham tasbih. 93-chi 108-chi oyatlarida ham subhanah degan tasbih keladi. 111-chi oxirgi oyatida unda keyin hamd va takbir bilan sura yakunlanadi. Demak, qarang, sura tasbih, hamd, takbirni o'z ichiga olgan. Kabbirhu takbira deb oxiri takbir bilan yakunlanadi sura. Nima uchun surada bunday tasbih ko'p desangiz, hozir bunga tanbih beramiz. 1-chi oyatning tafsiri asosida. Mana 1-chi oyatda Alloh taolo aytadi: "Subhanallazi asro bi 'abdihi laylan minal masjidil harom ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina
İnnehu huves semi'ul basir. Uz bendesini tünden bir kısmıda. Mahzidül haramdan Mahzidül aqsa'ga sayr kıldırgen zat kandihan pak zattır. O Mahzidül aqsa'nın etrafını biz barakatlik kılgemiz. Ayetlerimizden bazılarını ukşuge kursatışımız için sayr kıldırdık. Albatta u o'zi o'ta yaxshi ishtuvchi, o'ta yaxshi ko'ruvchi zotdir deydi. Nima uchun oyat Isro Miroj voqiyasi Subhana degan tasbih bilan boshlanadi? Subhana qachon ishlatiladi o'zi? Taajjublanganda ishlatiladi ko'pincha. Masalan, o'zimiz ham bir narsadan taajjublansak Subhanalloh deymiz-ku. Shunga o'xshash Oysha onamizga tuhmat qilinganda Allah Azze ve Celle mu'minlerine geyitken ki Subhanak hâzâ buhtanun azim Subhanak ahir bu açık büyük buhtan ki disiler bulmaz mı dedikken. Yani Ayşe anamız hem şu işini kıladı mı ahir bu buhtan ki deyip taaccüplendip Subhanallah demeyesizler mi o şu tuhmatta işitken peyitledir mu'minlerine tembih verirken. O şanda Allah bizi şara kılık koyuyken ki demek insan taaccüplengen de Subhanak kelimesini işletirken. Shuningdek, bir kuni Abu Hurayra roziyallohu anhu junub holda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yo'liqib qolib, keyin Rasululloh bilan junub holimda ko'rishmay deydilar-da, o'zlarini bir harom deb o'ylab, ya'ni qochib ketadilar. Keyin bir payt topilib, usul qilib qaytib kelganlardan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qayerda eding deganda, shunda shunday bo'ldi deb aytib beradilar. Keyin Rasululloh aytadilarki, Subhanalloh innal mu'min la yanjus. Subhanalloh mu'min odam najas bo'lmaydi deganlar. Yani gusul kılgen mi, kılmagen mi, ondan kat'i nazar uzayını necas deyip öyleme. Maksat bir rivayetini keltirişimden, neşirdeyim Resulullah kuşunu bu fikirden aceplendip, Subhanallah deyenler. Hullas, Isra Miraç vakiyası bilemez ki, acep tavır narsa. Bir keçede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Beytül Maqdis'e, uyurdan Osman'a çıkıp, kaytip gelip, yine Beytül Maqdis'ten haramge kaytip gelip, tuşeylerge gelip, yot gelip, bir keçede şunca narsa bulgen. Bu haqiqatda taajjublanarlik narsa. Har qanday odam buni subhanalloh deydi ishsa. Shuning uchun ana shu taajjublik qissa bo'layotganiga ishora qilib Alloh subhana kalimasi bilan boshlagan. Ajib voqeani hozirlarga aytib beramiz degan. Ikkinchi sababi subhana nima degani o'zi? Pok degani, Allohni poklash uchun ishlatilgan. Poklash degandan maqsad pokligini itirof etish. Buni ma'nosi Alloh azza va jallani mana shu narsaga qudrati yetishdan ojiz deb o'ylashdan pok. Ya'ni nima Allohni ojiz deb o'ylaysizlar? Bir kechada payg'ambarini shu Baytul Maqdisga olib borib, u yerdan osmonga olib chiqib, qaytarib olib kelishga. Subhanalloh, uni qo'ylamaymiz deysiz-ku. Mana shu uchun subhana zikr bilan boshlangan. Alloh u zotga payg'ambarini bunday Isroga olib chiqib ketishligidan ojiz degan gumon qilinishidan pokizot. Mana bu ikkinchi sababi. Chunki bugun ba'zi qalbida marazi bor, islomofob shunga o'xshagan odamlardan eshitasiz-da, masxaralab yotadi. Bularni payg'ambari bir kechada ishaydi minib Baytul Maqdisga borib osmonga chiqib qaytib kelganmish deydi. Karikaturalar qilishadi, chizib shunaqa narsalarni, eshak minib ketib o'rgan ekan, eshak raketa ekan unga deb. A sen uni o'zingni mana Oğlinga boylab qo'ygan eshagingni o'ylayapsan-da, buroqdi. Rasululloh minib ketgan eshakdi. O'shaning uchun shunaqa xayolga borib shak qilyapsan. Alloh sayr qildirgan rasulini. Alloh nima ojizmi? Shunaqangi qilishdan. Subhana ojiz emas, pok ojizlikdan. Uchinchi sababi tasbih bilan boshlanishligidan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam osmonga chiqib kelibdilar, demak, Baytul Maqdisdan. Bu narsadan payg'ambarimizni ilohiylashtirib yubormanglar. Masalan, nasorolar Iso alayhissalom osmonga chiqib ketganlari uchun Alloh o'zining o'g'lini olib ketdi osmonga deb u kishini ilohiylashtirib yuboradi-ku. Aslida biz Iso ularga Iso alayhissalomdan ko'ra ko'proq iymon keltirganmiz. Nasron, ya'ni Iso alayhissalomga nasroniylardan ko'ra ko'proq iymon keltirganmiz. Va u kishi haqida to'g'ri aqidamizdamiz. U kishini Alloh ko'tarib ketdi, o'ldirishmadi yahudiylar. Ammo ular aytadiki, Isoni o'ldirishdi, Alloh keyin o'zining o'g'lini ruhini osmonga olib ketdi deydi. Muhammad aytmoqchimanki,
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyeyim, Allah azze ve celle Osman'a alıp çıkıp Haydar'a alıp gelgenden. Şimdi sizler hem ey ümmet-i Muhammed. Nasıl olur olur ki peygamberi ileride ilahileştirip o meyirler. Ona uzun bolası iken alıp çıkıp geldi oldu geldi. Çakır oldu oldu geldi. Osman'a çıkıp gelse bolası bu olur muydu? Allah bolası bu işliğinden pak zattır. Yani çünkü Sübhane zikri bilen başlığını yaptı. Sırah hadisesi. Turun ki sebebi tasbih bilen başlanışlı gidi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le İsra Miraj'ı çıkanlar ki şeyh kılıcı adamlar ki tembih var buyurdu. Yani birinciden Mekke'nin müşrikleri şeyh kıldı bunu. İkinciden hazır ki ateistler, samafab adamlar hem şeyh kıladı. Kendi kıl Osman'a çıkıp gelen adam zaten. O şu zamanda değildi. O şu adamlar ki tembih buluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Osman'a çıkıp geldim deyip aitkenliklerine. Kim şunu Allah Kur'an'da etti diyenlerine Allah bilip durdu. Ha. Allah bir kişiye onun hakkı da yalgan yapırıp kim 1400 yıllap o şu yalgan adamlar içinde yürüyüşlüğü kubu verirdi mi? Hakkı Peygamberimiz yalgan etken bu sıra Allah beni sayı kıldırıp geldi degen gepti. Allah bir yalgan etken adam kubu koyardı mı? Hiç kaçan. Mesela Peygamberimizden keyin Peygamberman degan sohta davagarlar çıktı. Karşısız hemen hayatla gidiyor kubu gitken. Allah onun hakkı da yalgan yapıyor etkenlerdi. Kuyup kuyuştan pakizat. Kur'an'da Allah uza etken bunu. وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضُ الْاَقَوِيلِ اَخَدْنَا مِنْهُ بِالْيَمِينِ ثُمَّ لَقَطَعْنَا مِنْهُ الْوَتِينِ Eğer bu kişi bizge bazı sözlerini tokuyken de mi? Bu kişinin şimdi mahkem işler deydi. Tamırını kesip taşardık diyen. Yok kovarardık diyen yani. Bugün dünyayı misalları da etmemiz ki. Bir devlet eğer o şey devletli namıdan onun hüccetlerini sohtalaştırgenlerdi bilip kosa kurup koyadı mı? Hayırdaligin bilgen zahat uçlayıp onları tamir bilen kurup taşlaydı. Devletli resmi narsalarını, hüccetlerini, piçetlerini sohtalaştırış mümkünmez. Kurup koyulmaydı. Aynı şey yok şey. Vellahi mesulü a'la. Allah Azze ve Celle hem onun namıdan uzun sohta bir peygamber de baytigen adamını ve beni abçık bildi digen adamını kurup koymaydı. Tez de yok kovarardı. Allah ona kengi sahtekarlardı kuyup kuyuştan pak zat diye. Yani bu turuncu sebebi de Subhanallah zikir bilen başlarız diye. Aslında biz bilelik tasbih Kur'an'da asasen turt kıl mağazda kilerdi. Birincisi namaz mağazda kilerdi. Mesela Allah Kur'an'da فَلَوْ لَاَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ Yunus Aleyhisselam hakkı da etdi. Eğer o kişi tasbih ayeti uçularından bulmagan deydi, balığın karında kalıp giderdi deydi. Bir tafsirde şuna aytilgan ki tasbih aytuvchilardan deganda maqsad namoz o'quvchilardan bo'lmaganda degan. Ikkinchi ma'nosi Qur'onda sunnatda tasbih istisno o'rnida keladi. Inshaalloh deyish ma'nosida ya'ni. Masalan, Qalam surasida ashabul janna bog' egalarining qissasi keltirilgan. Ular bog'larini hech kimga mevasini bermaymiz deb qizg'anchiqlik qilib, keyin ertalab kelib qarasa bog'lar kuyib kul bo'lgan bo'ladi. O'shanda ularda biri aytganki Laula tusabbihun şu bağını terimini terişte inşallah deyiler demegenmedim ben sizlerge deydi. Hani şimdi inşallahını tusabbihun tasbih etseler bu mes midir degen mağada etilingen. Üçüncüsü tasbih nur manasıda keledir Kur'an-ı Sünnet'te. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler hicabuhu nur lau keşifet la ahraqat subuhat vajihihi mentaha ileyhi basaruhu. Allah'ın hicabı nurdur. Agar uni ochsa, Allohning yuzining nuri ko'zi yetgan joydagi mahluqotni kuydirib yuborardi deganlar. Ana shu yerda Allohning yuzini nurini subuh deb keltirganlar Rasululloh subuhat deb. To'rtinchisi tasbih pok degan ma'noda keladi. Buni yuqorida ham aytdik. Ibn Abbos roziyallohu anhudan kelgan tasbih Allohni yomon gumonlardan poklash deganlar. Alloh o'zi pok, hech kim Allohni borib tozalab poklab qo'yolmaydi. Pokligini odamlarga aytish, e'tirof etish degani. Keyin ikkinchi kalima oyatdagi. Subhana allazi deydi. Shunday zotki u zot pok zot deydi. Alloh o'zining ismini aytmayapti shu yerda. Masalan subhanalloh demayapti. Yoki subhana robbik demayapti. Allah uzunu allazi diyen sıfatını ayet yaptı. O şimdi zat ki sihir kıldırgen zat deyip
ismi emas qilgan ishini aytyapti. Nima uchun Alloh o'zini ismi emas qilgan ishini aytgan? Allohni ko'rmayotgan bo'lsang, uni qilganlarini ko'rasan-ku degani bu. Allohni tanay olmayotgan bo'lsang, qilganlarini taniysan-ku. Ana shunga qarab Allohni topib olaver. Masalan, o'zimizdan bir gap bor. Menga o'zingning kimligingni aytma, nima qilganingni ko'rsat deydi-ku. Bitta odam chiqib maqtanaversa, men palonchaman, men palonchaning o'g'liman deursa, nima qilaysan paloncha bo'lsang? Palonchaning o'g'li bo'lsang, nima qilib qo'ygansan deysiz. Odamga odamlarning ismi emas, fe'li qiziq. Nima karomat ko'rsatding deydi birdaniga. Alloh azza va jallada biz Allohni hech qachon bu dunyoda ko'ra olmaymiz. Narigi dunyoda inshaalloh ko'ramiz jannatga kirsak. Ammo Alloh azza va jallaning fe'llarini ko'ramiz bu dunyoda. U fe'llariki qilgan ishlari, ana shu allazi degan. Masalan bir odamga bor Allohga ibodat qil desangiz, nimaga deydi? Nega ibodat qilishim kerak unga deydi. Ana shunda siz aytasizki, chunki u mana bunaqa qilib qo'ygan. Ana shu qilib qo'ygan degan joyingiz allazi degan. Demak, allazi Allohga nima uchun ibodat qilish kerakligini tushuntiradi. Masalan, obudulloh allazi xaloqakum deydi. Allohga ibodat qilinglar. Nega desa, chunki allazi xaloqakum bu sizlarni yaratgan qilib qo'ygan ishni ko'rsatyapti mana qarang. Agar kimdir kelib sizga Allohga ibodat qil deganda, nega ibodat qilishim kerak desa, shunaqa javob berish kerak. Keyin Allohning qanaqa qudrati bor desa, bitta misol qudratiga mana Isro surasida aytgan. U shunday qudratli zotki, bir kechada payg'ambarini Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga yog'dan osmonga olib chiqib qo'ygan zot. Ana shu allazi degani. Demak, Allohni tanimoqchi bo'lsangiz, uni qilib qo'ygan ishlarini taning. Ana shunga qarab Allohni taniysiz degani. Bu odamlar tanitish deb aytiladigan gap. Masalan, Ahmad desangiz bir odamga qarab. Qaysi Ahmad deydi birdan. Ha, falon ishni qilib qo'ygan Ahmadchi desangiz, ha deydi. Ko'rasizmi? Bir insonning ismini aytganda tanimaslik mumkin, lekin qilib qo'ygan ishini aytgandan taniydi. Ana shunga o'xshash Alloh azza va jallani ham Alloh desangiz tanimaslik mumkin inson. Kim u Alloh deydi. Firavun shunaqa degan. Man robbukum ya Musa. Kim sen seni va akangni robbisi ey Musa degan. Shunda Musa alayhissalom Allohning qilib qo'ygan ishlarini aytib tanishtirganlar. Uchinchi so'z oyatdagi Subhanalloh deydigach Asro Isro qildib qo'ygan zot deydi. Isro sayr degani aslida sayr ma'nosi. Faqat sayr bilan saroni farqi bor. Ye oldinga o'tyapti e'tibor bering. Sayrda. Saroda bo'lsa ye orqaga o'tyapti redan. Arab tili shunaqa tilki, agar kalimalar bir-biriga harflari yaqin bo'lsa, ma'nolari bir-biriga yaqin bo'ladi. Sayr, sari. Bir xil kalimalar qarang, faqat ye bilan roni o'rni almashtiryapti. Ikkalasi ham sayr qilish degani. Faqat sayr umumiy. Qachon bo'lsa ham sayr qilaverasiz, kunduzi ham, kechasi ham sayr qilasiz, ya'ni. Ammo sari bo'lsa, ye orqaga o'tadi. Unda faqat kechasi sayr qilish degani. Va kechani ham bir qismi ma'lum qismida. Uki kechaning avvalida sayr qilish degani. Hamma vaqtda de emas. Ana shu sari degani. Endi o'shani asri desangiz oldiga alif qo'yib. O'zi sayr qilish emas, kimdir uni sayr qildirdi degani. Lozimdan o'timlik ma'noga ko'chadi so'z. Demak, sara deganda edi. O'zi sayr qilib keldi degan bo'lardi. Asro deganda nima? Sayr qildirib keldi Alloh. Shunga o'xshash. Mana bilamiz Musa alayhissalom Bani Isroil bilan Misrdan Firavnning zulmidan qochib ketganlar. Bani Isroilni olib qochganlar. Ana shunda Alloh Musa alayhissalomga buyurib aytgan Asri bi ibadi layla. Kechqurun bandalarimni sayr qildir, olib qoch degan. Ana shunda yani Asri Isro degan so'z ishlatilyapti. Kechani avvalda qochishgan ular. Lut alayhissalomga ham shunday degan Alloh. Farishtalar u kishini qavmni halok qilgani kelgan payt fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Kechaning bir qismida ahlingni olib qoch degan. Vahmush kechani avvalda bir qismida yo'lga chiqishliklariga ishora bo'lgan. Kechani oxirida chunki qavmni azob ushlagan bomdodga yaqin. Demak, asro sarodan olingan, saro yurish
kechani avvalgi qismida, asro bo'lsa yurdirish kechani avvalgi qismida. Mana shu uni ma'nosi. Saro bo'lganda edi, u o'zi shunchaki kechani har qanday qismida yoki kunduzida ham yurish bo'lardi. Bu hozir asro dedi. Keyingi so'z oyatdagi bi abdihi bandasini sayr qildirgan zot. Bandasi kim buyurdi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Nima uchun Alloh shunda rasulini na ismini aytdi, na rasuli dedi, na nabiyi dedi. Bandasi deyapti faqatgina. Birinchidan biz asl mana shu narsa uchun yaratilganmiz. Ubudiyat abdlikni qilish, qullik qilishlik uchun. Alloh azza va ma xalaqtul jinna val ins illa liya'budun degan. Men jin va insni faqat menga qullik qilish uchun, ubudiyat qilish uchun yaratdim degan. Rasul bo'lish uchun ular, nabiy bo'lish uchun ular yaratdim demagan. Nabiylik, rasullik shu ubudiyatni bandalarga eslatish, yetkazib berish xolos. Demak, asl g'oya bandalik. Ana shuning uchun asl g'oya ma'nosini o'z ichiga olgan so'z bilan Alloh rasulini shu yerda zikr qilyapti. Rasulini, banda, nabiysini, Muhammadni demayapti sallallohu alayhi vasallam. Abdihi, abdini deyapti. Eng sharaflik sifat bandaga abdlik. Undan zo'ri narsa yo'q. Agar bo'lsa shu yerda Alloh shuni zikr qilardi. Abd qul bo'lishdan zo'r narsa yo'q. Ana shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Habbul asma ilalloh Abdulloh Abdurrahman." Alloh azzalaga ismlarini eng suyuklisi Abdulloh Abdurrahman ismi deganlar. Chunki bu asl insoniyat yaratilishidagi g'oyani eslatib turadi insonga. Biz Abdulloh bo'lish uchun yaratilganmiz. Abdurrahman bo'lish uchun yaratilganmiz. Ikkinchi sababi bu yerda Rasulullohni abdlikni eslatishligidir. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana Iso alayhissalomni nasorolar ulug'lab yorib, haddan oshirib sig'in yorgandek Rasulullohni ham hadlardan oshirib yorib, sig'in yorishdan qaytarish. Bu kishi abd, osmonga chiqib kelsalar ham abd. Osmonga olib chiqib keldi degani yuqorida aytganimizdek, uni o'g'il qilib oldi degani emas. Birdan xayoling o'sha yerga qarab ketmasin. O'g'lu qilib. Ana shuning uchun abdini deyapti Alloh. Keyin yana bir narsaga e'tibor berishimiz kerak shu yerda. Aslida arab tilida bir odamni sayr qildirdi desa, asro fulan deydi. Falonchani sayr qildirdi. Lekin hozir bu yerda qarang. Asro abdahu demayapti Alloh. Bitta narsa qo'shimcha harf turibdi o'rtada yana. Asro bi abdihi. Asro abdahu deganda ham o'sha ma'no chiqardi. Bandasini sayr qildirdi. Lekin asro abdahu emas, asro nima? Bi harf turibdi o'rtada. Bi bilan degani. Bi abdihi deyapti. Nima uchun bu yerda shu bi harf kirgan? Chunki agar asro abdahu desa, bandasini isroga qo'yib yubordi. Ya'ni o'zini jo'natib yubordi bo'lib kelgan. Go'yo Alloh o'zi yurda uni yonida turmadi, o'zini jo'natib yubordi bir joyga. Masalan, siz ba'zan bir kishini jo'natib yuborasiz bir joyga. Mashinaga o'tkazasiz, jo'natib yuborasiz, borib keladi. O'zi qolasiz. Ana shu asro fulan, palonchani jo'natib yubordi degan. Ammo asro bi fulan desa, mana bu yerda asro bi abdihi degandek. U yerda uni o'zi jo'natib yuborib, o'zi u bilan birga bo'ldi degani. Sayr qildirib, o'zi u bilan birga bo'ldi degani. Bu birgalik o'zi yonma-yon jismining yonida birga bo'lib yurdi degani emas. Allohdan oliy zot bir bandasi bilan yonma-yon yurishdan. Alloh inoyati, e'tibori bilan birga bo'ldi degani. Jismi bilan emas, zoti bilan emas ya'ni payg'ambarimiz jismi bilan emas. Allohning zoti payg'ambarimiz jismini yonida degan emas. Lekin inoyati e'tibori bilan payg'ambarimizning yonida degan. Ana shu narsani eslash uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam har doim safarlarda aytadigan bir duolari bor edi. Allohumma anta sohibu fis safar. Allohim sen safarda sohibsan. Bizning sohibimizsan safarda. Ya'ni sherigimiz, do'stimiz, yonimizdagi kishimizsan. Bu yerda ham Allohning zoti shuda yuribdi degan emas. Inoyating bilan, tavfiqing bilan degani. Endi ana shu jismi bilan yuribdi Rasulullohning jismi bilan Alloh degan ma'no chiqmasligi uchun ham sarobi abdihi demagan. Agar sarobi abdihi deganda ham
o'sha payg'ambar bilan birga Alloh Isroga chiqdi degan narsa bo'lardi ma'no. Faqat edi Alloh o'zi ham chiqdi degan narsa bo'lib qolardi. Sarobiya o'zi birga ketdi yondi. Asro degandan keyin u o'zi birga ketdi degan ma'no yo'q. Uni sayr qildirdi. Ammo inoyati bilan u bilan birga bo'ldi degan narsani tushuntirish uchun bi abdihi deb keltirdi. Abdahu demadi. Endi nima uchun Alloh shu yerda bandasini sayr qildirganini o'ziga nisbat beryapti? Masalan, Rasululloh borib keldilar demayapti. Buni yuqorida ham ishora qildik. Chunki Rasululloh borib keldi desa, bu Rasulullohga o'zi shundoq Alloh olib borib keldi deganda ham shak qilgan odamlar battar shak qilardi. Qur'onda o'zi aytib turibdi, Alloh olib borib keldi. Shunda ham shak qildi odamlar. Endi Rasululloh borib keldi desalar, deyilsa Qur'onda, undan battar shak qiladi odamlar. Qaydan borib keladi bu odamlar? Uni shak qilayotgan odamlarga hujjat qoyim qilishlik uchun Alloh aytayaptiki, u o'zi borib kelmadi payg'ambar. Ey inkor qiluvchilar, u Rasulullohning zamonidagi inkor qiluvchilar, hozirgilarmi, qiyomatga qadar keladiganlar. Sizlar bu yerda o'sha payg'ambarimizning qudratiga qarab rasuldi. Shak qilyapsizlar. Ammo u kishini olib borib kelgan zotning qudratiga qaranglar. Nimasiga buni shak qilasizlar o'shanda? Buni tushunish uchun bir misol aytaman sizga. Sizga hozir bir odam aytsa-ki, mana shu ot arvo soatiga 300 km tezlikda yuradi desa, insiz qotib kulasiz albatta. Ot arvo qanaqasiga soatiga 300 km yuradi deysiz. Chunki siz shu ot arvoni qudratiga qarayapsiz. O'shanda bir kishi sizga aytsa-ki, ha, bu ot arvo masalan soatiga 300 km tezlikda yurayotgan avtomobilga ulab qo'yilganda tez yurar mashinaga desa, ha, bundaydi-da. Unaqa bo'lsa mumkin deysiz. Siz olib ketilayotganini qudratiga qarasangiz, aqlingizga sig'maydi. Lekin olib ketuvchining qudratiga qarang. Oddiygini qabul qilasiz buni. Voylayhi masallam. Payg'ambarimiz bir kechada Isroga borib keldilar, tepaga chiqib keldilar desa, siz payg'ambarimizning qudratiga qarasangiz, borib kelishlariga albatta shak qilasiz. Qanday borib keladilar? Lekin olib borib kelgan zotning qudratiga qarang. Nimasiga shak qilasiz? Ana shuning uchun Alloh o'ziga nisbat beryapti, olib borib kelishligida. Yana bir misol. Bir chaqaloq tomga chiqib qoldi desam, albatta shak qilasiz. Chaqaloq qanday tomga chiqadi? Ha, otasi chiqarib qo'yibdi desangiz, keyin ha, otasi chiqarib qo'yibdi deganda deysiz. Demak, uni o'zini qo'ldan kelmagan narsani kimdir unga qilib qo'yadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, masalan, Alloh kim berdi uni Rasulullohni arvaga yoki yosh bolaga o'xshatmayapti, auzubillah. Mushun shu misol. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qudratiga qarasangiz, inson degan e'tibordan haqiqatan bu insonning qudratiga sig'maydigan narsa. Lekin insonni sayr qildirgan zot uning e'tiboriga qarang, albatta bu sizga tabiiy qabul qilasiz shuni. Ana qadimda insonlar bir soatda masalan Makkadan mana shu Baytul Maqdisga borishlikni aqliga sig'dira olmay kofir bo'lib qolgan. Lekin bugun biz payg'ambar bo'lmasa ham buni mumkinligini ko'ryapmiz-ku. Hozir samolyotda o'tiring. Makkadan masalan yoki Madinadan. Makkadan mayli payg'ambar Makkadan ketganlar. Bir soatda, ikki soatda ehtimol undan kamroq ko'proqdir. Baytul Maqdisga borsangiz bo'ladi. Tez yurar samolyot bo'lsa, qiruvchi samolyotlar bundan ham tez. Ko'ryapsizmi? Bugun oddiy bo'lib qolgan haqiqatni miyasiga sig'dira olmay bir paytlar odamlar kofir bo'lgan. Qanday borib keladi? Endi bugun bashariyat qo'ldan kelib turibdi bu tezlik. Allohning qo'lidan kelmaydi buni. Bugun bashariyat bir tezlikni topdi, yorug'lik tezligi. Hozircha borliqda mavjud bo'lgan eng katta tezlik deyishyapti. Bir soniyada 300 ming kilometr. Yer kurrasini 7 marta aylanib chiqadi, bir deganingizga qadar. Bir maxluq tushuncha tezligi bor qarang. Endi insoniyat bu tezlikni koinot miqyosida kichkina sanab turuvdi. Bu katta tezlik bo'lgani bilan lekin koinot miqyosida juda ham zaif tezlik bu. Chunki eng yaqin yulduzga shunaqangi tezlikda uchsangiz ham 4 yil, 4 oy vaqt kerak. Eng yaqin qo'shni galaktikamiz Andromeda galaktikasiga borishligimiz uchun mana shunaqa tezlikda 2,5 million yil vaqt kerak. Qanday qilib endi Alloh huzuriga borib keladi bu odam deyish mumkin-da kofirlar. Bugun o'zi bu narsani fan tan olyapti, qanday borib kelishlik mumkinligini. Koinotdan darcha ochish mumkin ekan. Wormhole degan narsani fizik astrofiziklar bugun isbotlayapti. Wormhole degan koinotdagi teshiklar.
Bunu hali hiç kim göz bilen kurganı yok ya ki bir kimdir otu kurganı yok ya da ispat kılıp. Lekin bu narsa nazari suratta uzu bor nazariye. Nimaydi u koinot teshigi desangiz, masalan, bir hovlini qarang. Agar shu hovlini narigi ko'chaga qaragan darvozasi bo'lmasa, bu darvozasidan chiqib, hovlini aylanib o'tishingiz kerak narigi ko'chaga borish uchun, to'g'rimi? O'shanda o'zi bir 10 metrlik masofa siz hovlini aylanib o'tishingiz bilan 100 metrga aylanib ketadi. Çünkü siz aylanıyorsunuz. Endi o'sha yerda shu yoqdan darcha ochib qo'ysak, o'sha 100 metrlik masofani qisqartirgan bo'lamiz, to'g'rimi? 10 metrga aylanib qoladi 100 metrlik masofa. Buni misol masalan sharni ham his qilishingiz mumkin. Bir shar ishib turgan paytda uni bu chekkasi bilan bu chekkasidagi masofa masalan 20 santimetr. Shu sharni endi ikki chekkasidan ikki barmog'ingiz bilan bosing. İki sırtını şardı birbirine yapıştırın. Yarım milimetre bu kuladı. İki kutubu şardı. Siz onu birbirine yapıştırırken zekin sıkıp. Aynen şu nazar ya. Koynot da mı kullanılardı şunu bileyim. Koynot da mı şargı okşarken işken narsa. Ondan hem derçe açış mümkün. Onu biz hazır bana milyard milyard yıllık masafalara da yapmış ki biz bu xuddiki hozir aytgan haligi hovlini aylanib o'tishlikdagi hisoblagan masofalar bu. Milliard milliard yillik masofalar. Agar lekin ana shu koinot teshib bo'lsa yoki sharni siqqandek uni siqib narga tomoniga o'tib bo'lsa g'ijimlab milliard milliard yillik masofalar bir soniyada bosib o'tiladi. Endi o'sha Isro Miroj hadisida hali o'tamiz yana keyingi darsda inshaalloh. Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlari aytganlar, osmonga chiqdik, birinchi osmonni eshigiga bordik, uni ochish so'radi Jabroil, kim bu deyishdi, Jabroil dedi, yoningda kim deyishdi, Muhammad deyishdi, marhabo deyishdi, de, osmonning eshigini ochishdi. Ko'ryapsizmi? Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam mana hozir bizga o'xshab yerdan sun'iy yo'ldosh masofasiga chiqib, sun'iy yo'ldoshdan oyda orbitasiga, oyda orbitasidan quyosh sistemasining orbitasiga, undan keyin Somonyo'li galaktikasining orbitasiga, undan keyin Andromeda galaktikasining orbitasiga va hokazo unaqa qilib yurmaganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday osmonni yorib o'tganlar Jabroil bilan birgalikda. Darcha ochib, undan masofalar qisqarib, keyin ikkinchi osmonga, ikkinchi osmonda ham shunday yorilgan darvozasi ochilib, İkincisi, üçüncü ve hakada şu bilen Sidratul Muntaha Baruk tüyüdüken cöyge cennet dozlar cöyleri gitkenler. Kim bugün her kanda fizik biladı, insan tizliği aşken sarı vakt sikinleşerdi. Yani şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kenge bizde alemdeki ölçem, vakt, zamakan düşüncelerden çıkıp yani şu tarzda barıp gelirler. Çünkü bir keçe de sadır bugün bu. Subhanallah duvar esmemi nasıl adı iştir. Yani çünkü Allah surenin Subhanallah da başlayıptı. Yani muhim yine arkaya kaytaman hazır bir yerde. Maksat düşündürdüm. Ne dedi mahçıydık? Allah ne için uzige nisbet bir yapman şu vakiyelerde? Şunu düşündür mahçıydım. Asra Allah kıldı bunu. Başariyat kuldan kim yedir bunarsa? Buna kengi sayır yani. Çünkü bugün yorulluk tizliği de yürüyüş hali başariyat kuldan ki ilgani yok. Fotonlar o yorulluk tizliği de yürüyor lan. İnsan eğer yorulluk tizliği yürüyorsa ayetel yaptı ki bugün energiye gelem ki çıkıyor. Yokup kitadı insan. O tezlik to'xtagandan keyin qaytib inson shakliga kirmaydi, u moddaga aylanib ketadi. Demak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yorug'lik tezligida yurgan demaymiz biz. Alloh kishiga shunday yorib-yorib ochib-ochib berdi osmon eshiklarini va Baytul Maqdisga borish deydi ham. Maqsad etmoqchiman, Allohning qudratiga qarang. Bu narsa osonligi o'z-o'zidan chiqib qoladi. Chunki Alloh o'ziga nisbat beryapti, asro Alloh sayr qildirdi. Keyin bi abdihi abdini deganda yana bitta foyda chiqadi shu yerda. Abd degan so'z Kulu degende yani insanın ruhu cesedi bilen bir bulup durduğun ordunda işletilirdi. Dalil bu nasıl ki? Eğer ruh cesetten acırılsa hazır yine insan deyip durduğun mahluktu indi onu çıkıp gitken cahayını ruh değildi. Biz de aldığımızda kalken cahayını ceset, cüsse, mürde değildi. En yakışık kurgan adamımız diyeyim ceset debetiyemiz bu şüphedir. Ruh çıkıp gitkenden ki. O uzun tuproqqa olib qo'yib kelamizdi shu jasadini murdasini. Keyin uni ruhi shod bo'lsin deb gapiramiz. U shod bo'lsin emas. Ko'ryapsizmi? Otamizmi u o'lgan, xotinimizmi, bolamizmi, onamiz kim bo'lishidan qat'i nazar. Shunday uni ruhi ajragan zahoti jasad jasad deymizda
jasadini u yoqqa ketgan joyini bo'lsa ruhi ruhi deb gapiramiz. Endi aytmoqchimanki, Alloh hozirda rasulining jasadini demadi, ruhini demadi, abdini dedi. Mana bu dalilki demoqchiman. Alloh rasulini shunday muzlatib qo'yib, jasadini olib borib kelgan emas. Aks holda jasadini dedi. Alloh rasulini uxlatib qo'yib, ruhini olib borib kelgan emas. Aks holda ruhini dedi. Alloh bandasini deyapti. Bu degani ruhi bilan jasadi xush joyida bo'lib turgan vaqtida degani. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyg'oqliklarida degani. Ana shundan ba'zilar Isro Miroj bu payg'ambarimiz tushda bo'lgan deydida. Ana shu narsaga raddiya chiqadi. Payg'ambarimiz tushda bo'lsa, birinchidan bu yerda abdini demas, ruhini dedi. Tush olib borib kelinganda ruh olib borib kelinadi. Ikkinchidan, agar payg'ambarimiz tushda bo'lsa Isro Miroj, buni nimasi shak qilinadi? Shunimizda biz ham uchib yuramiz-ku hattoki osmonlarda. Kofirlar shunga shak qilarmidi, tushda borib kelsalar? Hech bu taajjublanarlik narsa, shak qiladigan narsa, keyin shuni bir fazilat deb Qur'onda zikr qilinadigan narsa bo'lmasdi u. Ha, tushga nimalar kirmaydi deb qo'yardi har qanday eshitgan odam. Bu yerda shuni subhanalloh deb bir olamshumul voqea qilib zikr qilinayotgani u abdi degandek mana jasadi bilan bo'ldi u. Ruhi bilan jasadi birga holatda, uyg'oqlik holatida bo'ldi. Endi siz ba'zi rivoyatlarda payg'ambarimizni tushda bo'ldi bu Isro Miroj degan gapni uchratishingiz mumkin. Masalan, Oysha onamizdan shunga o'xshash rivoyat kelgan, payg'ambarimiz tushda bo'ldi bu degan. Bunda bilingki, birinchi tushlarida bo'lgan, keyin o'nglarida bo'lgan. Ana shunday jamlagan ulamolar buni. Tushlarida bo'lgani tayyorlov bo'lgan bu. O'sha o'ngda bo'lishligiga. Bunga bitta misol. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'nglarida Makka'ga kirib, Ka'bani tavof qilishdan oldin Rasululloh ham sahobalar ham tushlarida Makka'ga borayotganlarini, Ka'bada tavof qilayotganligini ko'rganlar. Endi hech kim aytmaydi-ku, payg'ambarimiz tushida borganda Makka'ga deb. Ha, to'g'ri, birinchi tushda borgan. Keyin o'ngida bordi. Shuning uchun Alloh aytdiki rasuliga, "Laqad sadaqalloh rasuluhu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harom inshaalloh aminin." Alloh payg'ambariga ko'rgan tushini haq qildi. Inshaalloh masjid al haromga ison omon kirib borasizlar dedi. Avval tush, keyin o'ng bo'ldi bu. Ro'yobga chiqdi, ya'ni Yusuf alayhissalom qissasi ham hammamiz bilamiz. Birinchi tush ko'rdilar otalari, onalari, akalari kishiga sajda qilayotgan. Keyin o'ng ko'rdilar o'sha narsani. Shuning uchun ham G'azzoliy rahimahulloh aytganlar: "Nala fil yaqzati bi qalbi ma nala g'ayruhu fil manami bi qalbi." Payg'ambarimiz shunday zotlarki, uyg'oqliklarida jasadlari bilan erishdilar, boshqalar uxlaganda qalbi bilan erishadigan narsaga. Ya'ni hammamiz bilan hozir uxlaganda qalbimiz bilan, ya'ni ruhimiz bilan kim qayerlarda uchib yuramiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bo'lsa, qolblari bilan, ya'ni jasadlari bilan uxlamagan uyg'oq hollarda erishganlar bu narsaga, osmonlarda uchib yurishgan. Keyin abdi degandan yana bitta foyda chiqadi. Alloh shu yerda abdini olib borib sayr qildirib keldi, deyapti. Baytul Maqdisga va osmonlarga. Ibodat insonni hech qachon koinotni zabt etishligiga to'sqinlik qilmas ekan. Aksincha, birinchi koinotni zabt etgan zot ibodatni qoyil qilgan zot ekan. Buni aytishimdan maqsad, bugun ba'zi johillar bor, shu ibodatdan gapirsangiz o'tiraver. Hali ham shu 21 asrga kelib soqolda gapirib, o'tiraver hijobda gapirib, tahorat namozda gapirib, odamlar masjidga ketyapti, odamlar oyga uchyapti deydi. Nima qilish kerak ekan desa, yig'ishtir ibodatingni oyga uch, marsga uch deydi. Bular birinchidan nogiron odamlar, shuni biling. Qo'polroq bo'lsa ham misol. Nima uchun bunday deyapman? Nogiron degani chala, ya'ni o'sha marsga oyga uchayotgan odamlardek o'zi ham ucholmaganidan, chala bo'lib qolganidan alamini dindan oladi. Sen nima o'tirmayapsan, tahoratni gapirib, namozni gapirib, uyalar ekansan, orqalar ekansan shuni o'tiraverishdan. Nimaga sen uchmayapsan oyga unda sen o'zing? Uch, kim seni qo'lingdan ushlayapti? Ucholmayapsan, nogironsan-da, nogironlar yurolmaganini alamini yuradiganlardan olaverganidek, sen ham alamingni dindorlardan olasan. Uch bor. Sen oyga uchib ketayotuvding, Najmiddin Arbakan rahmahulloh aytganidek, hijoblari ayollarni raketanga ilashib yiqitib qo'ydimi? Yoki Marsga uchayotgan paytingda raketaning dvigateligi musulmonlar soqollashib qolib, yiqitib yubordimi raketangni? O'zing qo'lingdan kelmayapti-ku, nimaga dinni urkash qilasan bunga? Orqada qolib ketayotganligingga.
İkinciden din hiç kaçan ilmi fenge karşı çıkmaydı. Sakal koyup hem üçü uğradı. Rumal uğrap hem üçü uğradı o şeyi diken bursa. Yani din aksınca hani tarih guvak ilmi fenini rivajlandıradı. Onge dalil biz bana dindar payetimiz tarihte nime keşfiyatlar, ıhtıralar kıyken biz. Birinci üçgen adam tarihte Abbas isimli Müslüman kişi birinci bulup üçgen, üçüş maslamasını ıhtıra kıyken fakat konuşu muvaffakiyetsizliği bugün. Bunu avval derste de yapar verdik biz. İkinciden ayet yapıyoruz. Sen o ibadeti yığıştırıp koyup üçüp oyga yetipsen, mars yetipsen. Şunu bilgin ki ibadetini kılıp koyup kainattan çıkıp gitken zat var bizde. Bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mayla bugün biz senge ibadet ki senge Resulullah kişiye uxşap cismi bile uçup gitesen tasbih bulandırmak istemez miyiz? Lekin ibadet hiç kaçan kainatı zapt etki tosqanlık kılmaydı. Kainatı birinci bulup zapt etken adam Yuri Gagarin emas. Ya ki birinci bulup oyga borgan adam Neil Armstrong emas. Bu kainatı zapt etken birinci bulup bana peygamberimiz. O kişiden ama avval peygamberler kainatı zapt etken İsrail peşke başka peygamberler gibi bugün degen sözler hem var. Bu nima bilen bularken? Bu diyet, ibadet, kayım kılıç bilen bularken. Her kanakangi türge ibadet. Misal bir de. Kiyingi söz ayet deyi. Leylen tünde buldu bu vakıya deydi. Bir keçede. Keçelerden bir keçede buldu bu. İsrail sözü aslı keçkurunun avvalde seyir kıldırış dedik. Lekin nega yana Alloh dalaylan degan so'zga urg'u berilyapti? Kechqurun deb. Bu bir kechada bo'ldi degan narsani tushuntirish uchun. Agar shu yerda laylan demaganda, masalan bir kecha ozgina qism yurishdi-da, keyin dam olishdi. Ikkinchi kun yana kechqurun yana bir qisman yurib dam olishdi va hokazo degan xayol kelishi mumkin edi-da. Uzoq yillar har kun kechqurun kechqurun yurib-yurib bir kun oxiri yetib borgan ekan. Yo'q, unaqa emas. Bir keçede bugün bu vakıya. Aynen çünkü o keçe manasını uzun çıkıya o gün İsra sözüden ki yine keçkurun diyen sözü haslap kilitirli yaptı bir keçede diyen bana o çünkü. İbadet sözüden ki keçe kiliyordu kendini karayın. Bir abdi hile ile. İbadetten ki abd diyen söz. Leyl kiliyordu. Ubudiyet asasen tünde bulat diyen o. Ana shuning uchun Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ilk bor tushirgan oyatlarni qarang. Ya ayyuhal muzammil qumil layl illa qalila. Ey uranib olgan zot, turing, kechani qoyim qiling. Ozgina qismida uxlang mayli dedi. Ubudiyatni qoyim qilmoqchi bo'lsangiz, kechani qoyim qiling demak. Kechasi bilan uxlab, kunduzi bilan keyin dunyoning ishini qilib yurib, bunaqa qilib ibodat bo'lmaydi. Kechani bir qismida albatta mu'min odamni ibodati bo'lishligi kerak. Xususan tol bilimlar albatta ularning kechasida ibodati bo'lish kerak. Ilm olishligi kechasida bo'lishligi kerak. Abu Hurayra roziyallohu anhu kechasi bilan Rasululloh zamonida yo'q bo'lsa. Unda hali unaqangi yozish, chizish ilmlar ko'p bo'lmagan. Shu Rasulullohning so'zlari bo'lgan, shuni yodlash kerak bo'lgan Qur'onning oyatlari. Ana shunda ham kechasi u kishi mashg'ul bo'lganlar bilan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Mahdiyni haqida yuslihuhullohu fi layla. Allah onu bir tunda isloh qiladi deganlar. Xuddi ki Rasulini mana bir kechada sayr qildirganidek, Rasulining nabirasi shu Mahdini ham bir kechada isloh qiladi Alloh. Qanaqa bo'ladi isloh Alloh biladi. Nimadir bo'ladi shu Rasulullohda mana isro bo'lganiga o'xshab, undan bir kechqurun nimadir bo'ladi. Albatta uni isroga olib chiqib keladi Alloh demoqchi emasman. Nimadir bo'ladiki bir kechada isloh bo'ladi. Keyin aytadi, qayerdan bo'ldi u isro hodisasi? Qayergacha bo'ldi? Xuddiki bugun tabiri joizsa mana samolyotlardan chipta olmoqchi bo'lsangiz, birinchi qayerdan uchmoqchisan deydi-ku. Keyin qayerga uchmoqchisan deydi. Ana shunga o'xshash hozir joyi belgilanadi. Qayerdan qayerga? Minal Masjidil Harom ilal Masjidil Aqso deydi. Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga isro qildirdi. Masjidil Harom Ka'ba buyurdi maqsad ya'ni. Masjidul Harom deganda shuna. Faqat shu Ka'badan demasdan Masjidul Haromdan degan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam asl qayerdan ketganlar? Bunda har xil qavl bor. Ba'zilar Ummuhoniyning uyida bo'lganlar deydi. Abu Tolibning qizi Ummuhoniyning Alining opasi.
Bazı rivayetlerde kilerde mescitte bulgenler deyilen. Yani bir rivayette kilgen furuca ansak fi beyti. Üylerinin şiftleri açılıp, şu üylerinin içinden alıp getirdiler Resulullah deyilen. El muhim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu mescid-ül haram hududu da bulgenler. Yani şunun için mescid-ül haramdan alıp getirdiler deyilen. Şimdi uşa rivayetlerde cemli bulamalar etken ki demek birinci mesela Muhani'nin uyudu bulgendirler. Kiyin mescidke borgendirler. Mescidden çıkıp kiyin üylerge kaytken bulgendirler. Yani şunda hem her kıl gibi etken Muhani'nin benim uyumdan gitkenlerden çıkıp gittiler diyen. Kimdir bu mesela ahir kimmette mescidde kurgende mescidden gittiler diyen. Kimdir Resulullah'ın üylerde iken liglerde bulgendini korup üylerden gittiler diyen. Şu bilen şu nokta her kıl sözler kip çıkan üç ele coyam mı bulgendiyem? Muhani'nin uyu hem. Mescid ham, uzların uyları ham Mekke'deki, hammasi Mescidül Haram mintaqasi ekan. Mescidül Haram deganda faqat Ka'ba emas, o'sha atrof hammasi Mescidül Haram deyiladi. Nima uchun endi bu yerda Mescidül Haram deyiladi? Haram bizga masalan biz o'zbek tilida bir qo'pol eshitiladi. Masalan, haromi deydi bir odamni, flos degan ma'noda. Haram degani bir jirkanch narsa degani. Mescidni nimaga haromga qo'shib keltiriladi desangiz, hurmatlik degan ma'nosi bor birinchidan. Hurmatlik masjid bu. Hamma masjid hurmatli, lekin bu yerda hurmati qattiqroq. Bu yerda qilingan gunoh boshqa joyda qilingan gunohdan og'irroq. Ikkinchidan, bu yerda hayvonlarni ov qilish harom. O'tlarini yulish harom. Hatto jonivorlarni hurkutish harom. Oddiy masalan kabutarlarni pirillatib uchirish harom. Harom bu yerda. Oddiy bir ishlar ham boshqa joyda bu yerda og'ir ish. Ana shuning uchun bu yerda masjidil harom deyiladi. Mescid-ül haramını aslında Allah haram kıyken. İbrahim Aleyhisselam'ın tiliga ko'ra. Allah takdir kıyken İbrahim Aleyhisselam'ın şunu suraçlıklarında İbrahim Aleyhisselam kiyen şu bana Mekke'deki haram hududunu haram kılıp ilan kıyenler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise kiyen Mescid-ül Nebevi'nin etrafındaki haram hududunu haram kılıp ilan kıyenler. Bir de azı Mescid-ül haram bu Mekke'deki Mescid-ül Nebevi'nin haramımız bu yani. Çünkü ayette ki İslam Miraç Mekke'de buldu. Madinede Mescid-i Nebevi deyken hep yoktu uzunda. Kiyin, şurada hazır Mescid-ül Haram deyken de demek Kâbetullah ve onun etrafındaki joy nazarda tuttuğunu yaptık. Bilemiz ki Mekke'de Resulullah yürgen peyitleri Kâbetullah ve onun etrafı buthaneydi. 360'da but dirilgen durardı onun etrafında. 360'da kabilenin bir ramzı yani. Qanday qilib butxonani masjid deyilyapti unda? Bu birinchidan uni o'tmishi e'tiboridan bu yer asl masjid qilib qurilgan. Ikkinchidan kelajakda yana hal masjidga ahvoliga qaytishligi e'tiboridan. Demak, qarang, bu yerda ikkita foyda chiqyapti. Agar bir joy masjid qilib qurilgan bo'lsa tarixida, endi u yerda butxonaga aylantirishadimi? Zolimlar ega chiqib molxonaga aylantiradimi? Chuchqaxonaga aylantiradimi? Choyxonaga aylantiradimi? Muzeyga aylantiradimi? U yer masjidligicha qolaveradi. Imkon bo'lgan zahoti hammasini bu najosatlardan bu yerda tozalaymizda, u yerda yana masjid qilib qo'yaveramiz. Va Alloh uchun qurilgan joylar bir zamon kelib butxonaga, choyxonaga, molxonaga, chuchqaxonaga aylantirilishligidan hech ham ajablanmang ekan. Chunki shayton ana shunaqangi taqvoga asoslangan masjidlarga yopishadi. Ammo nifoqqa asoslangan masjidlarga teginmaydi u, chunki masjidi diror unaqa masjidlar zarar ko'rganda munofiqona qurilgan masjidlar. Mana Baytul Haromni shayton shunaqa qilib butxonaga aylantirgan bo'lgan. Buni aytmoqchi bo'lganimiz sababi hozir ham mana qancha shunaqangi bir taqvodor insonlar, ulamolar asos solgan masjidlar, madrasalar borki choyxona bo'lib yotibdi hozir. Sharqiy Turkistonda qarang, chuchqaxona qilib qo'yishgan, molxona qilib qo'ygan ba'zilarini. O'zimizda ham xuddi shunday. Futbol maydoni yoki bir choyxona, o'yin kulgi joyi, raqsxona, shunaqa narsalar qilib qo'yishgan. Ba'zi johillar o'ylaydi shunaqa paytda, mana xudo urgan ekan o'zi buni ham qurgan masjidni ham qara, masjidni ham choyxona bo'lib yotibdi deydi. Ey johil, endi Ibrohim alayhissalom barpo qilgan İsmail Aleyhisselam barpo qilgan Mescid-ül Haram deyim şimdi deysen mi qara? Oradan yıllar o'tib butxona bo'lib qolgan bo'lgan o'sha yer. Lekin bu yer masjid hukmida qolaverar ekan. U yerda vaqtinchalik botil egallab turgani uni masjidlik hukmidan chiqarmaydi ekan.
Allah Azze ve Celle ayette etkendik. Emme zebedu feyedhabu cüfe ve emme men yenfe'un nas feyemkusu fil ard. Kupik tiz de yıkal gitadı. Odamlar ki manfaatlik nasıl yese yerde kaladı degen. Yani bu degen batıl tiz de yok buladı daf gülüp hali. Odamlar ki manfaatlik nasıl kaladı. Yani khaytad uşa hukmu gel. Yani şimdi buldu ya. Masjidil haramge kuyulgen butlar kan hazır. Neçil turgan bus turgan bir yok buldu. Peygamberimiz Mekke'nin fatih degenlerden ki. Yani elhamdülillah bir yarım min ilgi yakın vakti diyem ki. Masjidil haram butlardan havalı bu tuttu indi. İkinci fayda ayetten. Masjidil haram tiz arada masjid hukumge kayçliği ge. Yani şu Mekke'de yok uzbaşarız birliğinde. Bu bir mucize Kur'an'da. Şimdi buldu mu? Masjid deyilgandi, butxona bo'lsa ham o'sha paytda. Masjidlikka qaytdi. Tez orada qaytishligiga bashorat edi bu, tasdig'ini topdi deyapmiz. Keyin qayerga bordilar Masjidil Haromdan? Ilal Masjidil Aqso. Masjidil Aqsoga bordilar. Ya'ni sayr qildirdi Alloh. Masjidil Aqso Falastindagi Quddusdagi joy bilan hammamiz bilamiz. Aqso nima degani aslida? Aqso eng chekkadagi joy degani. Nima uchun Masjid al-Aqsoni bunday nom bilan nomlangan? Chunki o'sha vaqtlarda Makkadan eng chekkadagi, ya'ni uzoqdagi masjid o'sha Masjid al-Aqso bo'lgan. Shuning uchun eng chekkadagi masjid deb nomlashgan. O, uzoqdagi masjid deydik-ku o'zimizda. Shunga o'xshash nom bilan ana shu Masjid al-Aqso deb nomlangan. Endi bu yerda ham xuddi shunday, qarang. Masjid deb nomlayapti Alloh o'sha yerdagi masjidni. Halbuki o'sha Qur'on mana Makka tushayotgan zavr zamonlarda u yerda masjid degan narsani o'zi yo'q edi. Bu yer Rumliklarning qo'lida edi, Nasorolarning. Nasorolar kanisa qurib olgan bu yerda. Keyin Umar roziyallohu anhu bu yerda borib mana Quddusni fath qilingandan keyin masjid qurganlar. Davud alayhisalomning mihrobini o'rnini toptirib o'sha yerda masjid qurganlar. U yer axlatxona bo'lgan. Davud alayhissalomning mehrobi. Buni hozir nima uchunligini sababini tushuntiramiz. Ana shu yerda Umar roziyallohu anhu masjid qurib turganlar. Endi aytmoqchimanki, nasorolarning qo'lida kanisa bo'lib turgan joy, go'yoki o'sha Davud alayhissalomning masjidlari u yerda axlatxona bo'lib turganida Alloh shuni masjid deb nomlayapti. Bu ham yuqorida aytgan narsamizning ayni o'zi, bu yer birinchidan tarixda masjid bo'lganligi uchun Davud, Süleyman Aleyhisselamlar, Rahim Aleyhisselamlar zamanında. Keyin yana tez orada masjidligiga qaytishligi uchun. Vaqtincha yur axlatxona bo'lib yotgani yoki uni naroq kanisa bo'lib yotganligi unga zarar qilmaydi ekan. Tezda bu o'sha masjid hukmiga qaytishligiga yana bashorat edi bu. Mana shundan biz foyda olamiz. Mana Masjidil Haromni ham Alloh masjid deb nomladi. U kofirlarni qulda turgan bo'lsa ham. Masjidil Aqsoni ham masjid deb nomladi. U ham kofirlarni qulda turgan. Demek ki bizim masjidlarimiz kofirlarni qo'llab turish bilan u cherkovga, kanisaga aylanib ketmaydi. Bo'ldi, egalladi, endi taqdirga tan beraylik. Hozir endi ularni uydan chiqarib bo'lmaydi. Bo'ldi, endi bu yoq musulmonlar masjid emas deyilmaydi. Buni aytishimizning sababi bugun ba'zi johillar shunaqa fikrlayapti-da, bo'ldi endi yahudiylar Quddusni egallab bo'ldi, tirishganing foydasi yo'q. Taqdirga tan berdi axir endi deydi. Voqelikka qarab ish qilish kerak-da endi. Bo'ldi, Masjid al-Aqso endi ularniki masjid emas u yer deydi. Ha unday desang-sen, o'zi mana Qur'on tushayotgan zamonda yo'q, bo'ldi, Makka ham endi butlar to'lib ketdi, butlarni yo'q qilib bo'lmaydi. Qurayshniki endi bir butxona, masjid emas deyilish kerak edi. Masjidil Aqsa ham bo'ldi, Nasorolarning kanisasi bor, sen endi masjidni ular axlatxona qilib qo'yibdi. Bu yerda endi masjid deyilma, endi deyilish kerak edi. Shunaqa demayapti-ku Qur'onda. Asl masjid uchun qurilganmi, masjid bo'lib qolaveradi. Kelajakda yana masjidlikka qaytariladi mumkin bo'lganda. Endi nima uchun bu yer axlatxonaga aylantirilgan Masjid al-Aqso? Shuni bir tarixiga qisqacha qaraylik. Birinchidan aslida Masjid al-Aqsoni qurgan zot bu Masjid al-Haromni qurgan zotning o'zi. Ya'ni Ibrohim alayhissalom. Bunga dalil sahihayinda Abu Zar roziyallohu anhudan rivoyat kelgan. U kishi so'raganlar, eng birinchi yerda qo'yilgan masjid qaysi deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, Masjid al-Harom deganlar. Ibrohim alayhissalom qurganlar, ya'ni so'ngra qaysi deganlarida Masjidil Aqso deganlar Rasululloh. Ular o'rtasida qancha vaqt bor edi qurilganda deyilganda Rasululloh aytganlar 40 yil deganlar. Bilamizki Masjidil Haromni hamma biladi, Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalom bilan qurdilar.
İndi Rasulullah aytibdilar ki, ikkinchisi Masjidil Aqso, ikkalasining o'rtasi 40 yil vaqt bo'lgan. Demak, Ibrohim alayhissalom qurgan o'rni ham degan. Agar chunki boshqa payg'ambar oradan yillar o'tib bo'lganda bu 40 yil deyil emasdi. Ammo o'sha Ibrohim alayhissalom qurgandan keyin buzilib ketgan Masjidil Aqso. Keyin Davud alayhissalom ana o'sha Ibrohim alayhissalomni qurgan poydevorini o'rniga poydevor mehrob qurganlarda o'zlariga shu yerda masjidga asos solganlar, Masjidil Aqsoni o'sha Ibrohim alayhissalom qurgan o'rinda. O'g'illari Sulaymonga keyin shu yerdan katta bir masjid qurishlikni vasiyat qilib ketganlar. Sulaymon alayhissalom keyin ikkinchi marta qaytadan yana tiklaganlar buni. Xuddiki mana Ibrohim alayhissalom qurgandan keyin Ka'ba buzilib ketdi, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 25 yoshlarida Qurayshlarga qaytadan qurdiku-mi? Ana shunga o'xshaganda bu ham Ibrohim alayhissalom qurgan Masjidil Aqso buzilib ketgach, Davud, Sulaymon alayhissalomlar uni qaytadan qurishgan. Endi Davud va Sulaymon alayhissalomlarni o'zini payg'ambari deb da'vo qilgani uchun yahudiylar shu joylarda bizniki bu deb e'tiqod qilib qo'ygan. Ular musulmon bo'lganda ulardiki edi, to'g'ri. Lekin ular dindan chiqqandan keyin o'z-o'zidan ularning mulki ketdi bu yerdan. Alloh buni ibadiy solihun solih bandalarimga beraman degan. Seni yahudliging, nasoroliging uchun demagan, solih bo'lsang degan. Kim solih bo'lsa o'shaniki bu yerlar. Shuning uchun ham mana bu yerda hozir o'sha joylarda masjid deb nomlanyapti, qarang. Yahudiylarning ibodatxonasi, nasorolarning ibodatxonasi deyilmayapti. Masjid deyilyapti. Masjid kimning istilohidagi so'z? Musulmonlarning istilohidagi so'z. Demak, Sulaymon alayhissalom musulmon bo'lganlar. Davud alayhissalom musulmon bo'lganlar. Yaqub alayhissalom, Ishoq alayhissalom, Ismoil, Ibrohim alayhissalomlar hamma payg'ambarlar musulmon bo'lgan. Ba'zilar o'ylagandek musulmonlik bu payg'ambarimiz olib kelgan din emas. Inna dina indallohi al-islam, Alloh huzuridagi din o'zi islom, ham payg'ambarlar musulmon bo'lgan. Shuning uchun musulmonlarda istilohidagi masjid degan so'z berilyapti yurgan. Kanisa, yahudiylarda ibodatxonasi deyilmayapti. Ular bu dindan chiqib ketdi. O'sha yahud nasoralar. Shuning uchun ham ana Buxtu Nassor degan bir zolim keyin Alloh ularni boshiga tashladi. U Baytul Maqdisni vayron qilgan. Keyin Baytul Maqdisdan mana shu yahudiylarni qul qilib olib ketgan Bobil yerlariga. Alloh keyin ularga bir imkoniyat berib, u yerdan ular qullikdan ozod bo'lib yana qaytib kelishgan Baytul Maqdisga. Rumliklardan keyin Titus degan bir boshliq kelib Quddusni yana 3-chi marta vayron qiladi. Keyin Iso alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganlardan keyin Bizantiya imperatorlaridan Qustantinning onasi bir ayol. U nasroniylikni qabul qiladi-da, mana shu yerda yahudiylarni yana qirg'in qiladi. Chunki yahudiylar nasroniylarni yomon ko'rgan-ku, Iso alayhissalomning valadi zino deb atashgan, Maryamni zinodan tug'dirgan. Shuning uchun mana imperator Qustantinni onasi nasroniylikni qabul qilgach, yahudiylarni qirg'in barot qilib yo'lda qirishni boshlaydi. Shu bilan Rumaniya imperiyasi bu yerga o'rnashib oladi Quddusga. Yahudiylardan rumliklarga o'tib ketadi Quddus keyin ya'ni. Endi o'shanda ular ana shu Ibrohim va Davud va Sulaymon alayhissalomlarning mehrobi o'rni, haqiqiy Masjidil Aqsoni o'rnini ana shu Qustantinning onasi axlatxonaga aylantirishni buyuradi. Yahudlarni yomon ko'rganidan ular ibodatxonalariga ham hujur qilib yuboradi. U ham chunki o'zi botil nasroniylikni, nasroniylikni qabul qilganda, shirk nasroniylikni qabul qilgan, shuning uchun bu yahudiylarga hujur qilib yuboradi. Hatto ayollar hayzlatlarini o'sha yerga tashlashni buyuradi. Masjidil Aqsoga, uki mana shu Davud Sulaymon alayhissalomlarning mihrobi va Ibrohim alayhissalom asos solgan joy o'sha Masjidil Aqso. Mana shu hozir Qur'onda zikr qilinayotgan Masjidil Aqso. Shu bilan mana shu Masjidil Aqso axlatxonaga aylanib yotadi. Uni yonidan o'zlariga kanisa qurib oladi nasorolar. To Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonigacha mana shu oyat tushganda ham aytyapmiz, shu Masjidil Aqso deyilgan joy axlatxona bo'lib yotadi. Unda payg'ambarimiz qayda namoz o'qiganlar deganda, tabiiyki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bu bir mo'jizaviy hodisa, Alloh biladi, shunday bir joyni muhayyo qilib bergan. Keyin Umar roziyallohu anhu xilofat zamonlarida Umar roziyallohu anhu o'sha yerda bor birinchi kanisada namoz o'qidilar. Keyin o'sha axlatxonani tozalashtirib yuradilar, unida masjid qurdiradilar. Shu bilan Masjidil Aqso yana masjidlik hukmiga qaytdi. Keyinchalik xalifalar, Umaviylar xalifalaridan Abdul Malik ibn Marvon Masjidil Aqsoning atrofiga qubba
qurduradi Qubbatı Sahra'nı. Hicri 66-73 yıllarda. Şu bilen Mescid-i Aqsa ve Qubbatı Sahra haz bilgenimiz onun etrafındaki sarı kubba. Bana şu şekillenedi. El muhim etmektedim ki, vahiy çöğütken zamanında Mescid-i Aqsa degen bitti gümbazlik nesi yok idi onda. Ahlat Khan'a bu biatı oldu. Şimdi karamayın, lakin Mescid deyilirken bana o şehrin. Vakti ki gende Mescid buldu ham. Şimdi Mescid-i Aqsa degen hene bitti fayda çıkardı. Aqsa en uzoqdagi dedik. Qachon biz silohni ishlatamiz masalan? Agar hozir siz o'tirganingizda men oldida piyolani olib yuboring desam. U piyola turganda nariyoqda uzoqroqda ham bitta piyola turgan bo'lsa. Siz yaqinroqdagini olib yuratgan bo'lsa, bo'lsangiz shunda men sizga aytaman, "Yo, uzoqroqdagisini" deyman. U Aqsa deganini shu. Bir narsa nariyog'i, uzoqrog'i deyilish uchun undan avval yana bitta narsa turgan bo'lish kerak demoqchiman. Savol. Allah deyipti ki Mescid-i Aqsa'da, Mescid-i Haram'da uzağrağda bitti mescid var deyipti o Mescid-i Aqsa. Yani de bundan çıkış gerek ki deyip ben. Ortada hem de mescid buluş gerek. Uzağrağda ikisi değil iş için. Aqsa en uzağı diyen yani. Kur'an çiğitken zamanda uşa Mescid-i Haram var. Uzağrağda iki Mescid-i Aqsa var. Ortada Mescid-i Haram'a yakın rağı kanaka mescid var diyen. Hiç kanaka mescid yok idi. Ama bu iş gerekirdi. O ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret kılıp organlarda kuruluyduyken ikinci haram Mescid-i Nebavi. Subhanallah ayette ben çünkü işare kılınken. O uzağrağdaki mescid diyen de yakın rağda yanıp da mescid bu iş gerekirdi. Yani. Bu mucize Kur'an'daki ve buldu ham. Ben hazır tertip bile ben üçte mescid var. Mescid-i Haram. Kiyin Mescid-i Haram yakın rağdaki Mescid-i Nebavi. İkinci haram. Kiyin iki resimden uzağdaki Mescid-i Aqsa var. En güzeldeki mescid. Demek, bana şu ayet hazır Kur'an'daki. Üçte mübarek mescid-i uzçiga alıyordu. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebavi, Mescid-i Aqsa. Bu mescidler ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste etkiler. La teşuddu rihal illa ila thalasati mesacid. Fakat üçte mescid ki yine eğer böyle barasızlar diyenler. Yani üçte mescid-i mübarek bir sefer kılınlar. Mescid-i Haram, Mescid-i Aqsa, Mescid-i Nebavi. Albatta Qubo masjidiga ham borish targ'ib qilingan. Lekin bu o'sha masjid Nabaviyga tobi, ya'ni yaqin o'sha. Endi yana bir savol. Nima uchun Isro Masjidul Haromdan Masjidul Aqsoga bo'ldi? Masalan, Mirojga Alloh shunday o'zini payg'ambarimiz osmonga shunday olib chiqib ketmadi. U yoqqa borib, keyin u yoqdan ketilinyapti. Ta'birchi hozirgi zamonda aytgan tranzit o'tish bir zonasi qilindi. Masjidul Aqso. To'g'ri osmonga chiqib ketmadilar Masjidul Haromdan. Birinchidan bu yerda mana shu yahudlar o'zida o'zlaricha hukmronlikni da'vo qilardi Masjid-i Aqsoda. Keyin nasorolar u yerda egallab olgandi. Ana shularga bir tanbih bo'ldiki, bu kelgan payg'ambar sizlarga ham keldi. Bu bitta din hammasi. Sizlarning payg'ambaringlar, ularga tushgan kitob, ularga olib tushgan kitobni farishtalar, u kitobni tushirgan Alloh mana shu payg'ambarga kitob tushirdi, o'sha farishta keldi. Hammasi bitta deymi? Shuning uchun mana yerda malaka kelyapti bu payg'ambar. Ana shu narsa tanbihdi. Ba'zi johillar aytadiki, "Ha, u arablarga kelgan payg'ambar. Nasorolarga o'ziga kelgan payg'ambar bor. Yahudlarga o'ziga kelgan payg'ambar." Ha, unday bo'lsa nimaga to'g'ri osmonga chiqdan chiqib ketavermadilar? U yerga borib o'tib keyin chiqyaptilar. Demak, u yerga ham payg'ambarimiz payg'ambar ekanligini ko'rsatish uchun. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu Masjidul Aqsoga borib o'tgan ummatlarda hamma payg'ambarlarga imom bo'lib namoz o'qiganlar. Endi o'sha ummatlarda payg'ambarlarini payg'ambar deb ta'riflaydigan ummatlarga siz aytingki, sen kimsan payg'ambarimizga iymon keltirmayman deysan? Seni payg'ambaring bizni payg'ambarimizga iymon keltirgan. Seni payg'ambaringa bizni payg'ambarimiz imom bo'lib namoz o'qiganlar. O'sha seni payg'ambaringni biz ham payg'ambar deymiz. Lekin sen o'sha payg'ambaringa iymoning sodiq bo'lsa, payg'ambaring ortida o'tib namoz o'qigan zotga iymon keltir. Ana shu narsa ko'rsatilish uchun payg'ambarimiz birinchi Masjid al-Aqsoga olib borilganlar. Hamma payg'ambarlarga iymon bo'lib namoz o'qiganlar. U kishi Sayyidul Mursalin ekanliklarini ko'rsatib qo'ygan Alloh. Ummatlarga tanbih bu. Payg'ambarlar orqali. Ikkinchidan ummatlarning mulki uyurlarga yetib borishligiga ishora edi bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzları Kuddüs'tü fathını kurmadılar.
Lekin Umar roziyallohu anhu zamonida haqiqatan Quddus fath bo'ldi. Va qiyomatdan avval Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, mening yostig'imning tagidan Qur'onni ko'tarib turadigan ustun olib ketib qolindi. Farishtalar olib ketishdi uni. Qarab tursam, Shomga olib bor Baytul Maqdisga o'rnatilindi. Qiyomatdan avval xilofat Baytul Maqdisda bo'ladi demak. Qur'onni ko'tarib turadigan ustun degani shu xilofat degani. Va buni hozir mana o'zi yaqinlashib kelyapti, ko'rib turibmiz ham. Butun yer yuzida hamma kofir millatlar birlashib ham Baytul Maqdisda, Quddusda, uni atrofida musulmonlarni yo'q qilayotganligi yo'q. Yo'q qilayotganligi yo'q. Rasululloh hadisda aytganlaridek La tazalu taifatun min ummati zahirina alal haq. Ummatimdan bir toifasi haqda ustida zohir bo'lib dushmanlarga urush qilishda davom etadi. Ularda muxoliflari, ularda yordamsiz qo'yganlar zarari tegmaydi ularga. Illo ba'zi qiyinchiliklar deganlar. Ular qayerda deganda Baytul Maqdis uning atrofida deganlar. Uqru daril muslimin fi sham musulmonlarning eng markazi qiyomatdan avval Shomda deganlar. Hum bi Baytul Maqdis va ma havaliha Baytul Maqdis uning atrofida deganlar. Alloh jalla oyatda aytgan huvallazi arsala rasulahu bil huda va dinil haq liyudhirahu ala dini kulli. Alloh u payg'ambarini hidoyat va haq din bilan jo'natdi hamma dinlardan ustun qilish uchun. Yahudi ismi, Nasroniy ismi hammasini o'rnini egallaydi. Ana shuning uchun shu Masjidul Aqsoga olib borib Alloh ko'rsatib qo'ygan. Mana shu Masjidul Aqso keyingi lafz oyatdagi Masjidul Aqsoga ta'rif berib Alloh aytadiki, "Allazi barakna havla." U shunday masjidki biz uning atrofini barakatli qilib qo'yganmiz. Nima uchun atrofini barakatli qilganmiz deydi? Chunki bir narsani atrofi barakali bo'lgan bo'lsa, endi o'zining barakasini tasavvur qilavering. Chunki qachon bir narsa atrofiga toshib ketadi, o'zida to'lib ketsa. Demak, Masjidul Aqso shunday barakaliki, o'ziga sig'may atrofiga toshib ketgan barakasi degan. Ana shuning uchun allazi baraknahu, biz uni barakali qilganmiz demayapti. Barakna havlahu, atrofini barakali qilganmiz. U o'zi toshib ketgan, atrofiga chiqib ketgan degan, to'lib toshib ya'ni. Shunga o'xshash yana bir misol. Musa alayhisalomga Alloh to'rtog'ida vahiy qilgan. Mana shu Baytul Maqdisning atrofida bo'lgan u ham. O'shanda aytadiki, "Burika man fil nar va man havlaha." Olovdagi kishiga va u olovning atrofiga baraka berildi deydi. Ko'ryapsizmi? Allohning barakasi bir yerga tushsa, atrofiga to'lib toshib ketar ekan. Yana bitta misol. Ashobul Kafga tushgan baraka itini ham qurshab oldi ular. Mana Kaf surasining tafsirida aytdik buni. Itlari ham Qur'onda zikr qoldi, itlari ham g'orda ular bilan birga yotdi 300 yil. Xo'p, endi Baytul Maqdis va uning atrofi barakatli ekan. Qayer uning atrofi? Birinchi o'rinda Baytul Maqdisning atrofi G'azza. Keyin uni atrofi yana kengayaveradi. Hozirgi Shom hududi mutlaq. Uki Suriya, Lubnan davlati, Iordaniya, Sinay yarim oroli va Tabuk mintaqalaridan yuqoriroq qismlar va hokazo. Mana shular hammasi muborak joylar. Nimasi muborak u yerlarda? Ba'zi ulamo aytgan meva chevalari muborak, bir yerlari barakali joy degan dunyoviy barakalarni zikr qilishgan. To'g'ri bu ham. Lekin bu emas faqat maqsad. Chunki yer yuzida bu mintaqalardan da jannat makon o'lkalar bor. Bu ikkinchi darajalik maqsad. Bu yerda Alloh uni va uning atrofini barakali qilib qo'yganligidan maqsad iymon bilan barakali qilib qo'ygan. Odamlarida iymonida baraka bor bu yerda. Payg'ambarlar o'tgan joylar chunki bu yerlar. Dalil bu narsaga bugun G'azzada bo'layotgan holatlarni qarang. Biz shu paytgacha eshitib kelardik. G'azza yahudlar uni bosmoqchi bo'layapti ekan. G'azza qamalda ekan. Lekin keyin bildikki, aslida G'azza ozod ekan. Butun dunyo qamalda ekan, butun dunyoni yahudlar bosib olgan ekan. Bitta G'azza qolgan ekan yahudlar bosib olmagan. Va o'sha Falastin Baytul Maqdis uning atrofi ya'ni. Qayerdan bildik buni? Chunki yahudiylarga butun dunyo urush olgan yo'q hozir. Qo'ldan kelmayapti butun dunyoni ular qarang, shunday ushlab olgan Allohning izni bilan albatta bu. Hech kimdan sharqda ham, g'arbda ham bir musulmonlarning kuchi yetmayapti hech qayerga ularga bir zarar berish olmayapti. Yahudiylarga ya'ni bir urush ocha olmayapmiz. Demak, butun dunyo asli qamalda ekan yahudlarda.
Ozod faqat u G'azza va uning atrofi, shu Baytul Maqdis va uning atrofi ekan. Yahudlar G'azzani bosib olmagan ekan, Yahudlar butun dunyoni bosib olgan ekan. G'azza qolgan ekan xolos. Shuning uchun endi oxirgi qolgan joyi deb shu yerga butun dunyo tarmashgan hozir. G'arb davlatlari mana qarang, hammasi ortida turibdi bu Izroilni qo'llab-quvvatlab, dastaklab, lekin qiziq joyi bir qadam siljay olmayapti. Faqat bombardimon qilishlik qo'ldan kelyapti. Buni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek illa ma asobahum min la'wa. Baytul Maqdisdagi shu musulmonlar, uning atrofidagi musulmonlarga illoki bir ozroq la'vo yetadi, otashin deganlar. Ya'ni ana shu bombardimon, qirg'in barot, lekin zarar berish olmaydi deganlar. Ular haqda zohir bo'lib davom etadilar to Allohning amri kelgunicha. Ya'ni Iso alayhissalom tushgunicha, xilofat tiklangunicha, Mahdi chiqqunicha. Ana shunday bo'lib davom etadi ular. Hech zarar berisha olmaydi ularga deganlar. Mana shu baraka degan, butun dunyo birlashib ularga zarar bera olmaydi. Shuning uchun Alloh aytayaptiki, Baytul Maqdis shunday joyki, biz uning atrofini barakali qilib qo'yganmiz degan. Mustahkam, baquvvat iymonli kishilar bor. Yerdagi insonlarni mana iymonda ko'ryapsiz. Shuncha urib bombardimon qilinganda ham qochib ketishmayapti, o'sha yerda turibdi o'lganicha. Yosh bolalarda qanaqangi iymon bor, shahid bo'lishni orzu qilib o'tiradi. Onalarda qanaqa iymon bor, farzandlarini shahidlikka qanaqa tarbiyalaydi. Ayollarda qanaqa iymon, qariyalarda qanaqa iymon bor, sabr. Bu narsani ko'rib turibdi bugun, butun olam ko'rib turibdi. Mana shu oyatda maqsad qilingan narsa uning atrofini shunday barakali qilib qo'ygan. Bu quruq zaytunzor, meva-chevalar nazarda tutilmagan bu yerda. İman barakası. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste etkiler اِنَّ اللّٰهَ تَكَفَّلَ لِي بِالشَّامِ وَاَحْلِ Allah menge Şam'ını ve Şam ahlini kafil buldu diyenler. Yani ileride Allah imanını saklar duran. Ve yine bir rivayette Allah Azzele Şam'ı etkilerken اَنْتَ صَفْوَتِي فِي بِلَادِي Sen şaharlarım içinde men tanlagan şaharsan. Ve senge men bandalarım içinden tanlagarlarımı alıp gelemem diyen. Shu yerda yana bir savol tug'iladi oyatda. Alloh Masjidil Haromni zikr qildi-da, lekin uni atrofini barakali qilganini zikr qilmadi. Masjidil Aqsoni zikr qilganda uni atrofini barakali qilganini zikr qildi. Nima uchun? Nima Masjidil Haromda baraka yo'qmi? Masjidil Harom Masjidil Aqsochalik barakatli emasmi? Unda emas. Masjidil Harom ham barakatli joy. Dalil bunasiga Alloh Jalla Qur'onda o'zi aytgan inna avvali bayti wudi alinnas lalladhi bi bakkata mubaraka. Odamlarga yer yuzida qo'yilgan eng birinchi uy Allohning uyi, ya'ni bu Bakka, Makkadagi muborak uydir degan. Mana shu yerda Alloh Masjidil Haromni muborak deb nomlagan. Nega bu yerda shuni aytmayapti? Desangiz, birinchi aytdik, boshqa joyda aytilgan uchun. Xo'p, nimaga endi shu yerda aytilmayapti aynansiz? Ikkinchidan, chunki arablar Masjidil Haromni muborakligini bilardi. O'sha vaqtlarda mana axlatxona qilingan joy Masjidil Aqso edi. Nasorolar o'zlari uchun axlatxona qilgan, Qurayshlar uni fazlini bilmaydi arablar. Yahudiylar bo'lsa kuchi yetmaydi, ular mahrum bu joydan. Ana shuning uchun e'tibordan chetda qolgan joyda e'tiborli joyligi zikr qilinyapti, e'tiborga olinib. Mana bundan biz da'vat uslubida bitta foyda olamiz. Odamlar shunda ham o'zi ehtimom qilib yurgan narsaga ehtimom beraverishingizga hojat yo'q ekan. Odamlar ehtimomsiz qoldirgan e'tiborsiz qoldirgan nuqtalarga urg'u berishingiz kerak ekan. Mana Masjidil Harom shundoq ham ehtiromli bo'lgan, shuning uchun qayta-qayta unga urg'u berilavermayapti. Masjidil Aqso e'tiborsiz tashlab qo'yilgan joy, shuning uchun unga urg'u berilyapti. Buni misol, hozirgi zamonda mana umra qilishda odamlarga farzini gapirishga hojat yo'q. Umra qilmanglar desangiz ham odamlar umra qilgisi kelaveradi bor. Biladi hamma qanday muborak joyligini o'rlardi. Hamma borgisi keladi imkoniyat bo'lsa. Qayta-qayta borgisi keladi. Ayni shuning uchun chiqib olib har kun bugun umrani fazildan gapiramiz deyishingizga hojat yo'q. Hamma biladi umrani fazilini borish gapiradi. Bugun yahudlarning qo'lida turgan mana shu Quddusni fazilatlarini, yurdagi insonlarning, mintaqaning fazilatini gapirishingiz kerak. Hamma lekin nafsiga qullik qilgisi kelarganda, masalan, ba'zi odamlarga shu tinchgina ibodat yoqadi. Qonun suvni qimirlatmay, maza qilib jannatga kirgisi keladi. Shuning uchun nima emish, bitta bor umra qilib kelsang bo'ldi ekan, hamma gunohing yuvilib ketar ekan. Sen dinni qiyinlashtirib yuborasan, urush deysan. Nima bor Baytul Maqdisda urushib? Tinchgina umrangni qilib, hajini qilib yursang bo'lmaydimi deydi. Musulmonchilik desa shu. Turist bo'lib aylanib yurish, oppoqina kiyimchani kiyib olib.
umra kılıp. Biz umra ibadeti ki tanık mı yapmaz? Lekin şuna kası yok adı odun oraya fakat demokçumuz. Lekin Kur'an karayın, Masjidul Haram de yaptı da ki Masjidul Aqsa'nı barakatı ki urgu beri yaptı. Atrafı gen baraka bergenliği ki urgu beri yaptı. Hazırlar biz şuna kazı yattığımız. Masjidul Haram'ın fazlını kub gapır vuruş ki hacet yok. Masjidul Aqsa'nı gamını kubrak kılışlık gerek. Çünkü lan kıyamattan avval Mahdi çıkan payette hemen Müslümanlar Baytul Maqdis'e gitti. Mekke'den, Madinadan çıkıp gitişedi o şirge. O şirge çünkü birinci dereceli iş buladı. Hilafat merkezi o şirge buladı. İsa Aleyhisselam o şirge çıkıp geldiler. Mekke gemez, Madine gemez. Baytul Maqdis'in etrafı çıkıp geldiler. Ki yine dedi. Ne için albardı Allah Resulü'nün uyurge? Linur yehu min ayatina. Biz uzumuzun ayetlerimizden bazısını o şirge kursatışımız için albardık deydi. İtibar verin. Yukarıda o zat tıp geliyordu. O zat seyir kıldırdı bendesini. Şimdi bir yerde biz deyişki oldu. Biz o kişiyi kursatışımız için seyir kıldırdı uzat diyordu. O şey uzat bilen biz bir kere iki razı bitti nasıl aslı Allah yani. Ne için lakin uzat deyip durduğun cahide bizi götü gitip kaldı. Bunun tafsir ilminde iltifat deyildi. Yani bir şahs itibarıdan gapırıp durulungan cahide uydup biz ya ki men degen siyigeye ötüp gitmiş sözge yani. Bunda bir örneklerde, çok örneklerde bunda bir nesneye tembih verilmekçi bulurlar. İtibarda tartmakçı bulurlar yani. Buna da üslupta yapılırken de. Ne demek ki bir de itibarda tartılığını yaptı deseyiz? Birinciden, yukarıda Allah Celle'ye Sübhane edip tasbih ettildi ki, onge tasbih etseyiz, o sizge yakınlaşırken. Sizden, siz ondan gayipte turgandek his bo'lgan bo'lsa sizden. Endi u sizga yaqiningizda turgandek his paydo bo'ladi sizda. Unga tasbih aytganingizda. Shuning uchun u deb turgan joyda keyin biz deyapti. U uzoqda turgandek his bo'lganda sizga. Subhana deb uni poklagandan keyin endi sizga yaqinlashdi. Ikkinchidan Nabi sollallohu alayhi vasallam Alloh azza va jalla bilan o'sha yerda muloqot qilib turgan paytlarida Allohga tasbih aytib, Alloh azza va jalla bilan yaqin bo'ldilar, shuning uchun u deb turilgan joyda endi biz deyishga o'tdi Alloh. Keyin biz kalimasi de üçüncüden kudret manası var. Yukarıdaki işler Allah'ın kudretiyle davet kıladı ki. Şunun için indi o deyip durgan joyda kudretiyle davet kıladigan narsalarni ko'rsatib biz deyapti. Ana shu narsalarni biz ko'rsatdik deyapti. O'zimiz o'zbek tilida ham biz deb gapiradi-ku masalan. Bu ko'pchilik degani emas har doim kudretga davet qilish uchun. Keyin linur yahu oyatlarimizdan ba'zilarini ko'rsatish uchun dedi. Şimdi ayetlerimizden bazılarını deyipti. Hemme ayetlerini kursatmadı. Ayet deyken bir yerde Allah'ın mucizeleri, kudretiyle dalalet kıyırken alametler. Şimdi bazılarını kursatken Resulü'ye. Hemmesini kursatmadı hala. Yani cennet uzaktan bazı kısımları kursatılındı. Osmanlı'daki bazı vakiyeler için min bazılarını kursattık diye. Nege kursatılınadı Resulullah ki bu ayetleri? Resulullah iman kiltirgeller bunların halması ki. Bu çünkü laysel haber kel muayene. Haber kuz bilen kurgen değmez barbar. İbrahim Aleyhisselam, ey Rabbim, ulgilerde kanetirildir sen, menge kursat degenler ki. Allah etken ki, hani sen iman kiltirmegen misin degen de, bela iman kiltirgen ben. Lekin kalbim yani de hatırcan bu işini isteyip ben degenler. Demek ki, kuzbilen kuruş insanın iman yani ziyada kıladı. Kurmagen bursa şey kıldı degenemez mi? Kursa yine de nur üstüge nur degen. Kim ettik bir de Resulullah ki kadirlerini kursup koyuş bu yani. Siz kan diye oğlayı bendersiniz, sıkılmayın, hafa bulmayın diye manada. Çünkü ettik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ki en ağır günleri hani şu İslam Miraç buluştan avvalki keçeler bu yani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden soruşken Uhud gününden de kattık bir gün başından utken mi diyen de hadi gelin. Şu Taif'ten kuvulgen günlerini ait birgenler. Ben başım okkan tamangı kit vardım. Kuzumda açsam Cebrail tuttu diyenler. Kim oşanda Allah sizge kafirler ne madde gelene, siz kafirler ki ne madde gelenizde, ular sizge ne merak gelene kurdu, işte sizeiz büyüğün taallar suyu kulağı oramız diye dedik, katte bir vajahat bilen kilgeller Cebrail Aleyhisselam, Muhammed Nasrman ki menüş peytte, Allah Azze ve Celle Rasulüne kuyunu kurtarıp teselli verip bir mucizelerde kurs koştu isteyen çünkü kursat için seyir kıldırdık diye yaptı. Şimdi biz bugün Allah yolda yürüsek biz hem kıynalamız. Biz hem bir teselliler gerekiyor. Biz miraçka çıkıp gülemeyemiz mi bulalım biz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis etkiler.
لَمْ يَبْقَ مِنَ النُّبُوَ اِلَّا الْمُبَشِّرَاتِ يَرَاهَا الْمُؤْمِنْ اَوْ تُرَالَهَا İndi peygamberliğinin uşa hoş haber bir uçu başaratlardan hiç narsa kalmadı. Yani hiç kim indi sizin miroçka yapacak olup kim idi? İndi fakat sağlık tüşler kaldı. Mumun kişi uzu kuradı onu, ya ki onge bir kişi tamamından kuruladı diyenler. Bizgi çümüzde buladı bu sıra miroç. Çümüzde kubcu öyle seyir kıldıradı Allah. Baş oratlar bir adı, bir hoş haberler bir kuyadı. Lahumul busra fil hayati dünya ve fil ahira. Dünya hayatı diyem hoş haber, ahiret diyem hoş haber var müminler gedigen. Dünya hayatı da hoş haber, sağlık tuş bilen buladı. Bunun tuş hakkı diye derslerde, Tirmizi, İbn-i Mace ve başka sünnelerde şahla girdik. Şimdi ben şu ayette Allah Resulü ki biz kursettik diye yaptı. Uşa mucizelerdi bazılarını. İbrahim Aleyhisselam'dan hikaye kılınken ayette Arini menga ko'rsat ey Robbim deganlar. Ana shu ikkita oyatni jamlab ulamolar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni Ibrohim alayhissalomdan afzalliklarini foyda olishgan. Qanday chiqadi desangiz, chunki Ibrohim alayhissalom Allohdan so'rayaptilar, ko'rsat ey Robbim deb. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lsa Alloh so'rashga hojat qoldirmay o'zi ko'rsatyapti, biz ko'rsatdik deyapti. Ibrohim alayhissalom so'rayaptilar ko'rishlikni. Alloh aytayaptiki, biz o'zimiz ko'rsatdik Rasulullohga deyapti. Kim afzal eken demek? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem afzal eken sureçlerine hatta Allah hacet kaldırmadı. Uzu kursuzluk buydu. Sureginlerce kalıp oturmadı. Dalil bu nasıl yani? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'dan haramge karışlıydı istegenler. Kıblanı yani şunday Mescid-i Aksa'dan haramge karıp buruluşunu istegenler. Ama Allah'tan sure alma gelirler. Bir edeplik bu mazımdı. Allah uzu bile yaptı ki çünkü. Kayge karıştı buyursa buyurulur uğramızdı. Sure alma gelirler. Allah Azze ve Celle ayet çürken قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ فَلَنْ نُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا فَوَلِّي وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ Siz de biz yüzünüzün kayta kayta samoga tikur etkeninizi kuruyapız. Elbette siz de yüzünüzü razı bulgen kıbleye gibi koyamız. Yüzünüzü mescid-i haram get burin diyen. Kuruyapız mı? Rasulullah sureşke hacet kaldırmaya Allah. Sura mahşu bu gellerden uzu becer uğur yaptı Allah. Ana şu Ayşe annemiz aytganlarsa ma ara robbak illa yusari'u hawak deganlar. Ya Rasululloh men sizni ko'ryapmanki robbiz siz nimani istasangiz shoshilar ekan shunga robbiz deganlar. Tezda qilib yuraveradi. Hali so'ramas tillaridan chiqmaslaridan ya'ni. Bu katta sharaf payg'ambarimizga. Keyin aytadiki Alloh innahu huvas samiul basir. Albatta u o'zi o'ta yaxshi eshituvchi, o'ta yaxshi ko'ruvchidir. Kim u albatta o'zi u deganda? Birinchi tafsir Alloh. Alloh o'zi u o'ta yaxshi eshituvchi, o'ta yaxshi ko'ruvchi. Nimaga Alloh bu oyatning yakunida o'zining Sami'ul Basir, yaxshi eshituvchi, yaxshi ko'ruvchi degan oyatlar ismlarini keltirdi? Biz Asmo husna darslari doim aytib kelyapmiz, Allohning ismlari bir oyat mavzusida kelishi, o'sha oyatga daxli bor uni degani. Hozir Allohning Sami'ul Basirligini yuqoriga nima daxli bor? Daxli shundaki, Alloh payg'ambarimizning nolalarini eshitdi. Qanday qiynalib yurganlarini ko'rdi. Alloh kofirlarni payg'ambarimizga tanalarini eshitdi. Payg'ambarimizga tosh buron qilib qanday azorlar berayotganini ko'rdi. Yuqorida hadisda aytdik-ku, Jabroil alayhissalom kelib aytganlar Rasulullohga. Alloh sizni qavmingizga nima deganingizni, qavmingiz sizga nima deb javob qilganini eshitdi. Ular sizga nimalar qilayotganini ko'rdi. İstesiz indi üstüden tağda odur oramız ularda dedip Cebrail Aleyhisselam'ın kilgenler. Yani şu nesane hazır bir yerde bildirip Allah uzun Sami'ul Basirliğine İsra vakiyasından kin zikir kılıyordu. Demek işitkeni ve kurganı için İsra kıldırdı dedi yani. İşitti de Peygamberimizin nalalarını kurdu da hem de kıynalı bürgenlerini. Yani şunun için İsra kıldırdı. Hazır Allah Azze ve Celle'de ben şunu diye sorayım. Kıynalı bürgen peytizdi. Hemen kıynalı gen Müslüman uzun ben şu nesane. Misol keltirsa kerak hayotidan qanday qiynalib Allohga nola qilib yurgan joyingizda Alloh bir tush ko'rsatadi, xursand bo'lib qolasiz o'shanda. Ana shunda bilingki Alloh huvas samiul basir, nolalaringizni eshitdi, qiynalib yurganingizni ko'rdi. O'zi yaxshi eshitadi Alloh. O'zi yaxshi ko'radi Alloh. Shuni samiul basirligini eslang. Ikkinchi tafsir u o'zi eshituvchi, o'zi ko'ruvchi deganda Tohir Nashr rahimahulloh aytganlar payg'ambarimiz nazar tutilyapti bu yerda. Payg'ambarimiz o'ta yaxshi eshituvchi, o'ta yaxshi ko'ruvchi bo'ldilar. Ya'ni Isroga chiqib nimalarni eshitdilar? Allohning kalomini eshitdilar. Maloyikalar kalomini eshitdilar. Va Isro Mirojda
payg'ambarlarni ko'rdilar, Allohning huzuriga borib jannat do'zaxni ko'rdilar. Buning uchun o'ta yaxshi eshituvchi, o'ta yaxshi ko'ruvchi bo'lish kerak edi. Alloh rasulini Isro Mirojda ana shunday o'ta yaxshi eshituvchi, o'ta yaxshi ko'ruvchi qilib qo'ydi degan ma'no bor bu yerda degan. Bu to'g'ri, Rasululloh haqiqatdan g'ayrioddiy narsalarni eshitganlar, g'ayrioddiy narsalarni ko'rganlar, masalan, orqalaridagi sahobalarni ko'rganlar. Daraxtlarning ovozini eshitganlar. Lekin Alloh alam bu yerga unchalik tushmaydi bu tafsir, chunki albatta u o'zi deganda ko'pincha bunaqangi uslub Allohga ishlatiladi. Innahu samiun basir deganda hamdiki Rasulullohga ishlatilyapti desek bo'lardi. Lekin innahu huwa albatta u uning o'zi degan istiloh bu Allohga ishlatiladi ko'pincha. Keyin alif lom bilan kelishi as-sami al-basir deb ko'pincha bu ham Alloh azizligiga ishlatiladi. Samiun basir deganda boshqa ham ishlatilishligi mumkin edi. Shuning uchun Alloh alam bu yerda shu birinchi tafsir to'g'riroq Rasulullohga deyilish bu yerga munosib tushmaydi unchalik. Alloh azizligiga ishlatilyapti as-sami al-basir ismlari nima uchunligini yuqorida tushuntirdik. Endi u Rasulullohga ishlatilyapti deganlar aytadiki, masalan, Qur'onda buni tasdiqlaydigan oyatlar bor. Najm surasida o'tdik, Alloh aytgan Rasul haqida: "Maza g'al basaru va matog'a" ko'zlari kushini toyib ham ketmadi, hadidan oshib ham ketmadi. Laqad ro'a min ayati robbihil kubro, Robbining oyatlaridan buyuklarini ko'rdi degan. O'sha buyuk narsalarni ko'rish uchun o'ta kuchli ko'ruvchi bo'lish kerak edi-da, deydi. To'g'ri dedik biz. Lekin bu degani mana yerdagi oyatda o'sha nazarda tutilyapti degani emas bu. Hamma narsani o'zini o'rniga qo'yish kerak. U Najm surasida aytilgan o'ta yaxshi ko'ruvchi bo'lganliklar. Endi yana bir savol qoldi, shu bilan mavzuni yakunlaymiz. Hozir e'tibor bersak, faqat Isro gapirildi oyatda. Ya'ni Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga borish. Keyin Miroj bo'lgan. Ya'ni Masjidil Aqsodan osmonga ko'tarilish. Miroj gapirilmaydi hozir bu yerda. Miroj Ma'orij surasida ishora bor. Minallohi zil ma'orij, Mirojlar egasi bo'lgan Alloh deb gapirgan Alloh o'zini unda. Va Najm surasida ishora bor Mirojga. O'sha yuqorida aytilgan oyatlarda Robbisining buyuk oyatlarini ko'rdi deganda Mirojda ko'rgan, ya'ni. Lekin bu yerda hozir gapirilmayapti bu. Nima uchun deganda bu yerda bitta qoida bor. At-tanbih bil adna ila al-a'la deyiladi. Kichkinaroq voqealar bilan katta voqeaga ishora qilib qo'yilyapti. Mirojni oldida Isro kichkina voqea. Kichkinasi bilan kattasiga ishora qilingan. Nega xo'p kattasi o'sha Mirojda aytilmadi desa? Chunki Isroga kofir bo'lgan mushriklar payg'ambarimiz Baytul Maqdisga borib kelganliklariga Mirojni eshitsa, bular aqldan ozib qolishi ham hech gap emas. Uni battar inkor qilib yuboradi. Ko'tara olmaydi miyasi uni. Shuning uchun bir miyasiga sig'aydigan rog'i uki Isro gapirilgan qo'yilgan bo'ldi. Iymon keltiradigan odam Isroni iymon keltirgandek Mirojga ham iymon keltiraveradi. Dalil nasiga Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu. Siddiq degan nomni qachon oldilar u kishi? Mushriklar u kishiga borib shunday degan: "Oy Abu Bakr, sahobingga qara, nima deyapti? Nima deyapti?" deysiz. Aytganki, aytishganki, "Ha, bu bir kechada Baytul Maqdisga borib kelganmish" degan. Shunda Abu Bakr roziyallohu anhu aytganlar, "Undan kattasiga aytsa ham iymon keltiraman men" degan. Undan kattasini aytsa ham iymon keltiraman deganlar. Ko'rasiz? Iymon keltiradigan odam Isroga iymon keltirgan bo'lsa, undan kattasi Mirojga ham iymon keltiraveradi. Iymon keltirmaydigan odam bo'lsa, Isroga kofir bo'ldimi, endi Mirojga batariqa aloq kofir bo'ladi. Shuning uchun unaqangi aqliga sig'dira olmaydiganlarga demak aytmay qo'yilavergan bu narsa. Mirojda voqealar asosan hadisda kelgan, Qur'onda emas. Miroj hadisi buni inshaalloh keyingi darsda ikkinchi oyatning tafsiridan avval zikr qilamiz. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله أعلم